hop qatga zo'r <laughs> tv salomu alaykum ko'rdigizmi mandaki soqqol bundoq qilib qo'yishibdi lekin buyoqda hijob bemalol yechib kirishingiz mumkin ko'pallikda bo'lsa ham hijobda emas man qo'rqaman shaxsan mana kasal bo'lib chiqdim m n ellikta doktorga borsam ellik xil dori yozib berdi man aytdim siz o'zbekiston respublikasini madaniyat ministri bo'lib turib bolalaringga o'zbek kanallarini uzib tashla deyapsizmi olib ketib qolishadi olib borib tiqib qo'yishadi shou biznesni ichida geylar bormi shou biznesni ichida transseksuallar bormi narkotik bormi aroq bormi zino bormi devchonki bormi ayollarni kolgotkasini kiyib bir yarim ming dollarga to'yga boradida sakkizta kostyumni tikadida fanerada to'ylarni qoqib yuraveradi bosib yana dollarlarni mundoq qilib ah, oladi falshivka emasmi yirtiq joyi yo'qmi keline deb ko'pchilik ya muhammad deb to'ylarda ashula aytib yuradi chiqarib tashlagim keladida bir repetitsiya qilib ko'rib keyin boshqa ertaga farlarni yoqib yu yuramiz a yo' yu bo'ldi o'chirar ekanmiz hop man far yoqib yurish kerak paytida shtraf to'ladim kerak emas ekan o'sha olib tashlaldi qani shtraf qayterga ketdi sizni bolangizni bittasi so'ksin mahallani buzasiz buyoqqa e qaysing teging xudoniki bo'lsachi man uni so'kib qo'ygan bo'lsam mana shunaqa och odam kino olyapti och odam kinoga chiqib o'ynayapti yuzim taniqli bo'lsin bitta to'ylarni olib boray deb erkak kishini bittayu bitta hirsi ayolni <laughs> ko'rsa <laughs> uyg'onadi u degandir <laughs> deb qo'ygandir choтки narsa ekansiz degandir u chiqib ketib qolgan avtomatik har bitta uydagi xonadonda qirq besh martalab gazni elektr hothiklarni almashtirgandan ko'ra gipermarketlarga qo'linizni mundoq qilasiz suv keladi bundoq qilsangiz suv ketadi mana shunaqa majburiy qo'ydirtirardi <laughs> to'g'ri sanjaga ham o'ziga ham aytganman mana xafa bo'lib qolgan jigarim boshqa ishlar qilgin aralashma umringni yigirma yigirma besh yil kuydirib yuborib oxiri taksist bo'lma musulmonmisiz alhamdulillah deydi qiz diplomini sotib olganlar ishga kirdi deb yozilgan aka parnigi bor <laughs> o'zini parnigidan ovqat yemaydiganlar bor ana xudodan qo'rqsa <laughs> aytsin shu gapni yaqinda mana prezident saylovi bo'ladi jafar kimga ovoz beradi diqqat diqqat o'rta osiyoda ilk bor qandli diabet ya'ni sahr kasalligiga qarshi super yangilik alla diabet preparati siz diabetdan azob chekyapsiz sizni oyoqlaringiz og'riyaptimi ko'p chanqab hojatga ko'p qatnayapsiz sizga tabiiy o'simliklardan tayyorlangan alla diabet preparati yordam beradi dorixonalardan so'rang narxi atigi ellik ellik besh ming so'm atrofida ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling va malakali mutaxassislardan bepul maslahat oling ko'rsatuvimiz hamkori bashkent restorani bu nima deyayotganlariga bu oilaviy taomgoh eng mazali taomlar aynan siz uchun tashrif sizdan xizmat bashkent restoranida assalomu alaykum cho'tki tv kanalini kuzatayotganlar sabr bilan kommentariyalar yozayotganlar layk va dizlayklar qo'yayotganlar hamma hammanglar bilan yana ko'rishib turganimizdan judayam bahoyat minnatdormiz degan chiroyli so'zlarni ishlatamiz biz ham va albatta yakkama yakka loyihasi mehmonni tanladi mehmonni kimligini aytishdan oldin bir narsani ta'kidlab o'taman kecha yalang'och yurgan odam bugun bizni ishtonni kiyib olib bu meni ishtonim deyotganlar biz o'ylab topgan boshidagi ichki qonun qoidamiz bu biz o'ylab topganmiz va shu qonun qoidamiz bilan mehmonimizni ham tanishtirib o'tamiz biz bilan bo'ladigan savol javoblar bizga beriladigan savollar emas biz beradigan savollar va unga olinadigan javoblar kesib tashlanmaydi de, deyiladi va shunday qilinadi degan shiorimizni o'g'irlamanglar iltimos sizlardan birovni narsasi birovniki baribir demak bizni mehmonimiz bastakor aktyor xonanda jafar kenjayev assalomu alaykum assalomu alaykum hozirgina ta'kidlab o'tgan shart sharoit ichki nizom ichki qoidamizga rozimisiz zo'r gapirdingiz endi uni yani ochib tashlab gapirsa ko'p narsa lekin to'g'ri уже o'g'irlashdimi shunaqa deb boshlayotganlar ham paydo bo'ldi o'zi kecha sushtoni yo'q edi bugun shtonimizni olib kiyib olib meni shtonimni deayotganlar bor mani katta bo'lgan sohamda ham shunaqa ishonavering <laughs> demak sizga bizani shartimiz ma'qul jafar kesib tashlamaiiz rosiz mayli ho'p demak jafarni e, ham o'ziga xos muxlislari bor va albatta cho'tki tv kanali muxlislari bor musofir davlatlarda ham musofircha yurgan muxlislarimiz ham bor ular bilan ko'rishib olishingiz mumkin barchaga assalomu alaykum особенно en di uzur ruscha qo'shganimz bemalol bizada hamma narsa mumkin особенно shu chet elda yurgan musofirlarga eson omon kelib olinglar e borib nima qilaman deyishadi to'g'ri lekin agar o'sha yerda qorningiz yaxshi to'yayotgan bo'lsa bemalol o'sha yerda yashayvering baribir o'zbekligingizni hech kim olib tashlay olmaydi darvoqe mana dilmurod degan yigit bizni suratga olayotgan manzilimiz bu tashkent restorani hamma chiroyli noz ne'matlarni mana shu yigit tashkil qilib beradi bunga ham minnatdorchilik bildiramiz kelinglar mazza qilib komfort darajadan foydalanib taomlanishlar mumkin har xil narsalarni muhokama qildingiz har xil narsalarni ta'kidlab o'tdingiz biron bir natija bormi yoki nolga tengmi natija qayerda mana bo'layotgan holatlarni prikol qildingiz hayp qildingiz lekin shularni chiqardinizda har xil bo'layotgan ijtimoiy muammolarni birontasidan biron bir o'zgarish sezdingizmi политический o'zgarishmi yoki mani gapimdan kimdir to'g'ri deb qilmay qo'yishimi shu qanday bo'lsa ham xulosa bo'ldimi ko'pchilik man bilan согласен bo'lyapti o'shanisi man aytdim o'yladimki что ko'pchilik demak man bilan birga mani fikrimga qo'shilyaptimi значит man noto'g'ri gapirayotganim yo'q ekan natijachi natija nol to'g'risi endi natijani biz biz aynı... bizadan hech kim so'ramaydi bizani tamg'amiz borku artist degan shuning uchun серьезно qarashmaydimi masalan e, ikki uch marta madaniyat ministrlari bilan uchrashganmiz yoki e, oldindan salgina ko'ra bilishimiz uchunmi v y ertaga o'zbeklar yig'ilmasin фейковый новости arni sarishta qilaylik anti fayk degan bir narsa ochaylik davlat tomonidan degan xatim ham aylanib aylanib uchastkavoyga keldi undan ham boshqa yoqga bordi ish qilib yo'q bo'lib ketadi man bu ishni qilishim hech narsa emas man prezident bo'laman demayman boshqa demayman просто komandaga agar qo'shilsangiz komandaga san nima deysan degan paytda o'sha atrofidagilar yaxshi zo'r insonlar tepa, tepamizda o'tirganlar no, ну shularga qanaqadir o'zimizni видения uzoqroq sal ko'rish mana bunaqa bo'lmasmikin deb qo'ygim keladida endi чтобы да можно можно deyish uchun chunki bugun yaxshi bir instagram e, telegramda bir yaxshi narsa o'qib qoldim diplomini sotib olganlar ishga kirdi deb yozilgan man hayron qolaman men bilan sizni kim davolaydi hamma sotib olgan bo'lsa hozir тем более onlayn o'qiyotgan bo'lsa to'g'ri to'g'risida salgina qaridimi bo'ldi chiqing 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 pensiyaga yo'qoling to'xta bir piyola choy bilan davolaydigan professorlar bor lekin bular ham yo'q bo'lib ketaversa man qo'rqaman shaxsan mana kasal bo'lib chiqdim m ellikta doktorga borsam ellik xil dori yozib berdi keyin o'sha o'ylanib qolaman qatega borsam <laughs> ekan shundoq eshikni ochib qaraydigan bo'ldim bundoq yosh kattaroq bo'lsa kiraman bo'lmasa so'ramayman <laughs> ham kirasiz ellik ming so'm berasiz konsultatsiya siz mana bunaqa ellik ming so'mni hurmati bir dunyo dori yozib beradi lekin зачем mundoq to'xta akam keldi shu ukam mani yurtdoshim shu deb qaralsa bost o'rtog'im aytganidek uch yuz ming to'rt yuz mingga chiqib ketmaydi rentgen narxlari oddiy bir masalan врачебный hop mana судебный mana nechtasi sotib oldi deylik diplomlarni mana bugun op dada ona tabriklang ishga keldim o'qimagan ho'p ozgina bir narsa uchun qamalib ketadiganlar yo'qmi o'sha o'sha endi eng afsusi aka biz bilan sizni boradigan joyimizdagi odamlar to'g'risida man ko'rganman ko'zim bilan endi o'zbekistonda o'sha rep deb nomlanadigan o'zi rep emas rep deb nomlanadigan mana bu reperlar chiqib boshlab yana rep ham emas masalan ummon guruhi chiqdi qayoqdagi qo'shiqlar keyinchalik yaxshi bo'ldi qo'shiq lekin qayoqdagi qo'shiqlar o ummonni fanatlari hozir aka ikkita uchta bolasi ham bor ekan ana salomu alaykum siz bilmagan holda man bilmagan holda masalan san'atda ham uzoqdan qo'yilgan ashula bilan katta bo'lganmiz подсознательно kirgan o'sha miyamizga shuning uchun man hamma gapirgan gaplarim iltimos ani palonchi akani o'g'illari qizlari bo'lib ketmasinde aqllilarni terib olinglar ichidan zo'rlarni terib olinglar чтобы komanda bo'lsin endi hamma narsa bir tanadagi gapda qarang o'zini fikriga ega bo'lsin miya bor quloq bor ko'z bor hamma shuning uchun ham aka biz свободныйmiz agar tanangizda chap qo'l o'ng oyoq bo'lmasa yoki o'rniga protez bo'lsa baribir yurolmaydi odam shuning uchun общий kartinada komandani ichida ba'zi bir protezlar bor o'shalar haqiqiy oyoq haqiqiy qo'l yo bir ko'z odam bilan ikki ko'zni farqi bor shunaqa bir to'liq bir chiroyli inson sifatida yig'ilsa komanda ana shunda xohlagan joydan sakrab ham o'taveradi xohlagan narsasiga miyasiga ham yetaveradi tushunarli jafarni hayotda yashashdan maqsadi emas oliy maqsadi nima aka man mana shu katta teatrda o'zimni rolimni chiroyli o'ynab ketsam bo'ldi mi mana kvest degan narsa bor bilasiza mm -hmm. xonaga kiriladi ichkarida o'yin bor shunaqa agar ichkarida xonada bajarolmaysiz bajarolmasangiz bir narsani quflanadi qolib ketasiz ichkarida xuddi shunaqa mm -hmm. deb o'ylayman dunyoni har bir narsa har yoqda mana sizni oldingizga kelishimni ham qanaqadir sabab bor sizni oldingizga kelishimdan oldin menga telefon qilgan odamlarni ham sababi bordir balki hozir chiqsam kimnidir ko'rib qolishim shunaqa kvest dunyoni o'ynab chiqib ketish kerak ichkarida qolib ketsa уже yo o'yinga qiziqib ketgan yo maqsadi chiqish emas mani maqsadim chiroyli o'ynab chiqib ketish no, но oxirida ablodismen bo'ladimi ka, yo'qmi uni xudo biladi qanaqa tugashi finalda final bo'ladimi o'zi rolimiz bilan kelsak o'zi kichkina kichkina rol orqalarda гдe то massovkalarni o'ynab yuribmizda hozir odamlar hozirgi mana rol deb aytayotgan narsangizni shunaqa fikrlar bor bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqda boya yuqorida aytganimdek hayplar yoki bo'lmasam o'sha tanqidiy fikrlar bilan videolar hazillar misol uchun ayollar makyяж masalasida er xotinlar ajrashib ketish masalasida mana shularni oddiy tomoshabin tomosha qilayotgan kerak bo'lsa san'atichidagilar ham ha bu очередной piar qilyapti degan fikrda mana shuni shunaqa emasligini isbot qila olasizmi yoki shunaqa deb e'tirof qila olasizmi siz hey, h piar uchun PR qilyapsimi bu narsani hech qanaqa piar emas просто fikrimni aynan shu yo'nalishda avtor kim o'zi o'ziizmi o'zim hech kim yozib bermaydi yo'q aynan shu yo'nalishda xalqqa hmm. ko'rsatish chunki mana bunaqa o'tirib gapirsa eshitmayapti uyda mana televizor sizda bilmayman ko'pchilik xonadonda televizor o'chgan turadi ertalabdan kechgacha qancha yil bo'lgan o'chganiga hech kim ko'rmayapti ham hamma telefonda shuning uchun aqlli tursangiz eshitmaydi ozgina hazil qo'shsangiz hazil bahona lekin gapingizni ham eshitib o'tib ketadida shuning uchun bu hech qanaqa piar emas bironta дакka eshitdinizmi shunaa самодеятельность eshitdim u ham bo'lsa qanaqa olib ketib qolishadi olib borib qilib qo'yishadi o'ldi deb tayoqni yeysan uyo'q bu yo'q man <imitation> olib ketiladigan <imitation> narsa gapirmayapman <imitation> ayniqsa undan keyin qaysi karantinga tiqamizmi tiqamizmi tiqamiz tiqmaymizmiyo aka sizni ham o'zingiz bilasiz ichingiz biladi shunaqamikan shunaqa emasmikan bir repetitsiya qilib ko'rib keyin boshqa ertaga farlarni yoqib yuramiz yo'q bo'ldi o'chirar ekanmiz p man far yoqib yurish kerak paytida shtraf to'ladim kerak emas ekan o'sha olib tashlaldio qani shтраф qayerga ketdi qayta berishmadi kimga berishadi yo'qda u илиже o'ylab ko'rish kerak shoshmasdan to'xtalaring ertaga xalqqa ota yomon ko'rinib qoladida katta o'g'il там o'rtanchi qiz yoki ki kimdir yoki bajarish kerak noto'g'ri bajarib qo'ysa eskidan ham подар bo'ladi o'shaning uchun e, to'xta vatan не ради денег не ради коррупции mana kecha ko'rdingiz mahallalarda hamma решеткalarni olib tashlashyapti законно молодцы nima bo'larmi bir xil решетka bo'ladmi zo'r amerikanskiy uylarga o'xshab bir xil turadi chiroyli ну kirib kelyopsan o'sha mahallaga yo'lini ko'ryopsanmi ko'zing bilan может может yo'ldan boshlayabmiz чем решетки сейчас гонять yo hozir shu yo'lda yiqilib tushsangl т osi yuborasiz shan uchun uning uchun ре ham kerak kerak bo'lsa u bo'lmasa ketdingiz daraxtta ну хотя бы masalan shuni ham agar man серьезны gapirsam hech kim qabul qilmasligi mumkin hazil bilan gapirsam hazilim uchun ko'pchilik ko'ryapti lekin aka gapingiz to'g'ri deb серьезно ham gapirishyaptiyu ну baribir kulgi bilan qanaqadir man xohlamayman manga mana bunaqa kritik odam ekansan doim yomonlikni qidiradigan odam ekansan deb ko'pchilik yozishadi kritik есть kritik nima deyish berkhallabar... <coughs> kerak masalan bir xilla bor quchog'ini ochib yashaydi не дай бог bu yoqda нападение bo'lsa hech narsasi yo'q himoya uchun ha man hech qachon mana bu shitimni tashlamayman shuning uchun bir narsani ko'rsatsangiz salat desangiz kechagi emasmikan deb o'zidan o'zi o'tib ketadi anaqa yomon tomon любой yomonlikka tayyor turaman чтобы bundoq qilish uchun yaxshilik bo'lsa o'zi yaxshilik bo'lsa unga nima u kutilmagan sovg'a bo'ladi turadi tamom lekin yomonlikka doim hushyor turish kerak deb o'ylayman tushunarli jafar uchun xonandalik aktyorlik va yoki bastakorlik qaysi biri oxirigacha borish niyati bor yoki hali ham tajribadami hammasi hali ham tajriba hali bittasini ushlamadingiz yo'q endi mana abdulla akam kelib ketdilar dedingiz aranjirovka o'sha oqqandaryo oqmay qolmasi qilgan paytimizda o'sha payt o'ylaganman e Ye, bu ishni ham qilsam bo'larekan yaxshi ish ekan to'ychivoylar bor kompozitorlar bastakorlar bor shuning uchun buni oxiri yo'q endi uni tushungan odam tushunadiyu hozirgilar afsus tushunmaydi chunki man bir narsadan mazza qilamanda qarang sanat temasiga o'tdik mana bastakor sifatida yonimga kelishadida ashulachilar aka deydi mana bunaqa ashulaga o'xshash qilib bering deb eron indiya katta katta juda сложный qo'shiqlarni berishadida mundaq ashulaga qarayman qofizga qarayman ashulaga qarayman xonandaga o'zi bilmaydi eng katta xatosi man ana shunaqa shunaqa darajada ashula aytolaman deb o'ylashi самаценка yuqori o'shaning uchun hozirgi kunda masalan sal qiyinroq yozsangiz tushunmaydi u ikkita uchta akkord bersangiz o deydi to'rttaga bundoq o'tdigiz aka mana bu yog'ni tushunmadim oddiyroq qiling chunki mana bu yogda yo'q informatsiya bilim shuning uchun дa konsa o'sish deganingizga o'zimiz o'tirib o'zimiz uchun mana jasur ham badalbayev bilasizmi yuzga yaqin qo'shig'i bor hofizi yo'q yuzta kerak bo'lsa ikki yuztalab shunaqa chiroyli muzikalari bor <laughs> hofiz yo'q muzikalar <laughs> shuning uchun bunda o'zimiz ofisda o'tirib o'zimizcha o'smasak bizni hofizlarimiz kelib mana bunaqa qil mana bunaqa qiling deb заставлять qilayotgani yo'qde mana gulsanam yulduz shabnam surayo ular mukammal tushunadi hammasini lekin qolganlari assalomu alaykum shuning uchun qilmanglar <laughs> tushunmaydiganiga tirikchilik qilish kerakda yo'q qarang mana bitta ashula olib kelishdi tirikchilik ham bor lekin e, ashula olib kelishdi saundi musor bo'lgandan keyin anaqa ham borda to'xta mana shunga мощный qilib to'g'ri qilib beriy чтобы ashula zo'r ekan o'zi chiroyli ekanu ну kim qilgan qo'ling singir bu qo'lida ikkita barmoq bu qo'lida bir yarimta barmoqcha borku shunaqa yuz dollarga qilib beradi hammasi o'shanaqalarni qo'lidan olib original holatini qilib bergisi keladi odam shuning uchun ham ba'zida olamiz kel olib kel qilib beraman deb lekin видит shunaqalar bor yuziga yetganman qancha puli bo'lsa ham qilolmayman sanga aka zo'r yo'q qilaman kuchim yetmaydi man tiki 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 qilib bitta dum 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 dumbas berib turib ana shuni chiqarib yuorman unaqa qilolmayman ana shu qo'shiqqa kimdir fanat bo'lib qolsa bo'ldi ana shunda qolib ketadi keyin qilmayman degan joylarim bor jamiyatda kelajagini buzilishiga qanaqadir hissangiz qo'shilib qoladida shunda ho'p shuncha san'atkorlarni ko'tarilishiga bir qanaqadir natija berishiga ijod qila olgan jafar nimaga o'zini ko'tara olmayapti um, yo um, kerakmikan jafarga u ga e, harakat qilyaptiyu mana hozir aktyorlikdan harakat qilyapti b qanaqadir yuzaga chiqishi kerakku bir kun man vafi harakat qilganim yo'q bu ish bo'yicha ho'p kerakmikin degan telefon qilishdi ssenariyni oldim o'ylab ko'rdim to'g'ri keldi o'ynadim ashula aytgim keldi qildim o'zimni podpischiklarim ko'rishdi rezanovaga berdim nimadir bo'ldi man hop qatga zo'r tv salomu alaykum ko'rdingizmi mandaki soqol undoq qilib qo'yishibdi lekin bu yoqda hijob bemalol yechib kirishingiz mumkin kupalnikda bo'lsa ham hijobda emas katta anaqaga to'g'ri kelmayman masalan boshqa televideniyaga borsam ham soqolingni olib tashlai mani soqolim islamskiy emasku u uchun emasku balkim подбороокim mani kichkinaroqdir balkim o'zim bunday uzuncharoq ko'rsatish uchun qo'ygandirman ho'p kerakmikan degan savolingizga kelib chiqib yana savol keladida nasiba abdullayeva bachkana emas og'ir bosiq tosh degan san'atkor bilan duet hech nimaga kerak bo'ldi u paytda bu qo'shiqqa alisher degan o'rtog'im prodyuser qo'shuvni yaxshi ko'rib qolgan o'zi man nasiba opani o'zlariga deb olib borganman qo'shuvni duet ham emas shu gap gap bilan qo'shuvni chiroyliligidan keyin aytamiz mayli endi yani, yoshligimdan ke, taniyman keyin mayli aytamiz shu endi qaysi paytni aytyapsiz masalan xud sovet tv -e, markaz paytini aytyapsiz qarang hmm. bilmayman kattalar yaxshi yomon bo'lgandir kim bilan lekin oddiy markaz tv markaz ichidagi gulsina bilan xudsovetdan hamma qo'rqardi oddiy bir частный televideniye mm -hmm. ichkariga ashulani olib kirasiz кто там написал иди сюда jafar что за мусор deydi bilardi хотя бы salgina temp beribyubor yursin ashulang bo'lmaydi bu mp три siz o'sha paytda aytyapsiz man u hayr endi ashula to'rtu qirq sakkiz aka uchu qirq sakkizdan o'tsa ortiqcha to'lanardi pul a bu yoqda to'rt qirq sakkiz ka kuniga yetti martalab aylangan н hudsavet bor edi hozir butun respublikada hud sovet yo'q eshikni joyi bor eshikni o'zi yo'qda san'atda amaliyoti yo'q yo'q mana даже shu yoshlarimiz ham o'zi bir dona qolgan sherali jo'rayev tosh otgani otgan o'zi qancha qoldi yashashiga ilohim umri uzoq bo'lsin unisi kelib qo'shig'ini buzadi bunisi kelib bidir bidir gaplarini qiladi nima зачем biza boshimizni ko'tarishimiz kerak madaniyat ministri ham to'yga borsa o'lay agar bir o'ldim deganda beshta işte sherali jo'rayev qo'shig'ini aytadi lekin san'at tomonlama qarasak политиcheskiy emas san'at tomonlama qarasak san'atkorlarimiz ulug' bo'lishi вообще pastga tushib ketib qoldi ular umuman pastga kim nima sabab o'ttiz yoshli odamdan so'rasangiz ham sherali jo'rayev hozir bilmaydiganlari borda o'ylang o'ttiz turkiyaga borib ibrohim taliazdng tili chiqqan odami ham biladi nima uchun xalqi e'zozli bizanikilir buzgisi keladi qo'shiqlarini boshqasini tudasini zachem ну nima demoqchi xalq e'zozlaydi deyapsiz e'zozga loyiq bo'lishi kerak emasmikan avalo sherali jo'rayev e'zozga noloyiq deb o'ylaysizmi yo'q faqat sheral jo'rayev emas san'atkorlar nuqtai nazar yo'q yo'q man ulug' san'atkorlarni aytyapman masalan sherali jo'rayev fattaxon madaliyev o'tib ketdilar o'lmas saijonov o'tib ketdi bitta o'lmas berganim bor xudoga shukur hozir har kuni to'ylari man o'shani eshitib xursand bo'laman o'sha insonlarni to'yi ko'payganini eshitib xursand bo'laman bu yoqda ayollarni kalgotkasini kiyib bir yarim ming dollarga to'yga boradida kim olqishlaydi o'shani o deb xalqku bir yarim beradigan kim xalqku ustozlar qolib ketyapti nima aynan sabab ko'rsating sababini ozod akamdan so'rash kerakda ozod akani o'zi boshqacha odam ministrimiz ozodbek nazarbekov fikrlashi boshqacha odam nega -şey, o'sha xohlagan narsasini qilolmayapti shu odam aka o'rniga man borsam ham qilolmasligim mumkin taklifingiz bormi yo конечно bor ayting man borganimda taklifimni shu ozod akam emas undan oldingi ikkita ministr yonlariga borganim e, ikki yonlar marta shunaqa bo'lganki ministrga akajonim o'zbek kanallarini ko'rmayapti uyimdagilar ham yolg'ondan ham qo'ymayapmiz overtak bilan bizani birinchi kanalda farq qiladi yoki kelajagimizga san'atni ta'sirini kalyaskada ketyapti bir ayol bir yoshli yo sakkiz oylik bolasi bor parkka kiradim park ichidagi ashulalar duku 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 rasvoz chiqib ketgan qo'shiqlar xohlagan odam xohlagan qo'yadi a bu bo'lajak kelajakdagi dunyoni eng buyuk neyroxirurgi yotgandir kolyaskada jim qiling ona deyolmaydi qulog'ini bundoqy qilolmaydi nima bo'ladi har kuni shu park uyga keladi cчастный telekanallarga qo'yib qo'yishadi bach tv mazza qilib o tapara tapar kim bo'lib katta bo'ladi deb o'ylaysizui bach bo'lib katta bo'ladi oddiy ikkita qo'y olib bittasiga sintetika bittasiga haqiqiy o't yem bering keyin go'shtini yeb ko'rsangiz ha o'ziz tushunishingiz mumkin keyin shunaqada bu uni go'shtini u bolalar kelajakda kim bo'lishi endi ho'p yechim uchun taklif konkret gapiring yechim zo'ri bitta xona berishsin dedim durak deb yozib qo'ysang ham mayli eshigimga lekin bir oyda bir marta bepul men o'zim borib <laughs> gaplashaman nasiba abdullayeva ravshan namozov ulug'bek otajonov sherali jurayev sevara nazarxon o'zi ko'p bo'lsa yetti sakkiztaku shularni olib kelib bitta xonaga o'tirib bir oyda bir <laughs> marta shunda bitta bola rayhon ganiyeva yangi qo'shiq qilibdilar <laughs> qo'y eshitib ko'rib xudisovet bu o'zbekchaga o'tib ketibdilarku o'zbekchaga qo'shilmasinlar o'zlarini yo'llarida aytaversinlar bizla olmaymiz bu qo'shiqni televideniyaga spravka bersin любой tvga справкаg bormi mumkin degan shu qo'shiqni aylantirish dam поехал mana shunaqa bir xona ochish kerak oddiy bir частный televideniyada bor edi siz man to'g'risini aytaman o'sha gulsina man aranjirovka qilayotgan paytimd gulsina kelardi xayolimga o'ylang shu xud sovetdan qanaqa o'tsa shu talabi zo'rligidan talab zo'r edida de. bizni ham ishlatardi xonandalarni ham ishlatardi hozir Hızık... специально qilib boring noto'g'ri akkordda специально yozib berborin o'tib ketadi pul uchund endi qarang ho... rasvo qo'shiq o'tdi pul uchun hamma yoqda aylandi pul uchun kim buzildi yoshlar buzildi o'sha qo'shiqqa fanatlar buzildi shu qo'shiqni originali shunaqa ekan deb o'ylaydi agar bobolarnikini buzgan bo'lsa umuman ketdi hamma yoq cover qilsa типа cover so'zini perevodini bilmaydi lekin buzib tashlab hammasini rasvo qilib xalqqa nimani yani, sotyapti o'ylang nechi pulga sotyapti o'zini kelajakdagi betxovenlari motsartlari tug'ilgan motsartlarini o'sha o'n ikki yoshda buzib tayyor qilib bo'lgan bo'ladia hop nechi pul bo'ldi shu nechi pul ha o'ttiz ming dollar ellik ming topdi shu qo'shig'ini yuz ming dollar topdi shu qo'shigni nimani sotib это большая проблема san'atda rustam mahmudov yuribdilar turkiyada золотой kompozitor mana bizga kerakli bo'lgan odam qani maqsud akam aranjirovhiklar qani ahmad shohlar iqbol akam ketib ketybordi mayli endi yaxshilik lekin qolmayapti chunki mana musoxon akamni ham ashulalari j unaqa har kuni besh oltitadan sotilayotgani yo'q sababi ijro qilib berolmaydi xonanda shu uchun olmaydi sotib chiqqanidan keyin ellik marta eshitganman manga yoqdi aka qo'shiq judayam zo'r man buni aytolmayman degan xonandalar bor nima uchun chunki u ani o'sha o'n ikki yoshida tuftobrut bo'lib katta bo'lgan ana endi katta bo'lgandan keyin aqli yetmaydi tortsangiz cho'zilmaydi sindirib qo'yasiz keyin vashе nomeri o'tmagandan keyin <muchin> bemalol sakkizta kostyumni <muchin> tikadida fanerada to'ylarni qoqib yuraveradi bosib yana dollarlarni mundoq qilib oladi falshivka emasmi yirtiq joyi yo'qmi keni deb dasturxon живой hamma narsa ichgan yeganing jиvoy o'zi yirtiq ham o'zing polniy fonogramma vijdon ulug' akam to'g'ri aytganlarda otajonim fonogrammada ko'proq aktyorlik qilish kerak jonli aytganda tomiri chiqib ketishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin san'atni gapiradigan darajada obro'yi ham qolmadi to'g'risi mani paytimda mana mani orzularim o'sha qilib kelayotgan ishlarimdan xonandalar chiqib yaxshi jahongirlar otajonovlar dog'manlar bilan chiqib <gibar> shunaqa bir chiroyli şey moment bor edida chiroyli payt shu payt sozanda bo'lib yurardim ko'p xonandalarda qaysi xonandalarga bir besh yil qoldi mana bunga bir yetti yil qolgan shu bilan uxlaydi shunaqa fikrlarim bor edi o'sha paytda ham prognozlar <gibar> lekin bunchalik rasvo bo'ladi deb o'ylagandim ho'p san'at gapiradigan darajada qolmadimi yok san'atkorlar qolmadimi obro'si bitta tanani oling yuribdida boshi yo'q faqat tana ham emasda yo'q yo'q tana zo'r tanaha presslari ham bor tana, tana. boshsiz na eshitadi na ko'radi uyoqqa uriladi bu yoqqa uriladi mana shunaqa n bo'lib yuribdi bir so'z bilan aytganda bizada emas aka chunki ashur ham ashula aytishn yig'ishtirib yubordi dunyoda shunaqa bo'lib ketdi lekin baribir man juda e'tibor beraman oddiy moshinada yurganlar anai shatara shutur takar tukur degan qo'shiqlarni eshitib yuradida moshinasi o'zgargan sari birikki yildan bir keyin bundoq ko'zingiz tushadi jipda yuribdi ichida yevropa qo'yib oladi o'zimcha o'ylayman balkim shu inson zo'r bo'laversa zo'r narsa eshitarkanmi shuni yechimini bir yechishim kerakda o'zim juda ko'p o'ylayman nimaga shunaqa boyib ketaversa bizaga shou qiladigan aylanib saltolar qilsin robotlar chiqsin bir nimalar qilsin mana bunaqalar endi bo'lishi mumkin kimgadir yoqadi o'sha samarqandga yoqmaydi buxoroga uncha yoqmasligi mumkin sababi ularni o'zlarini katta bo'lgan qo'shiqlari bor ularni aytmasangiz to'yingiz yaxshi o'tmaydi тем более eronlarni to'yi boshidan oxirigacha jonli musiqachilar ham jonli Ma, man osha eronlarga maza qiladigan joyim moshina ustasi to'yda o'tirgan bo'lsa shu bir ashulasini cqora ko'zli dilborim shirin so'zli dilborim не nito chalib qo'ysa mundoq qiladida musiqasini noto'g'ri chalsa mundoq qiladi mashina ustasi hayron qolaman qayerdan shularga yuqqan bu narsa qayerdan olib kelgan просто san'at desangiz bizani yurtimizda san'atkorlar ham zo'rlari chiqqanda olim desak olimlar ham zo'rlari chiqqan san'atkorlar yoshlarni buzish bo'yicha birinchi o'ringa qo'yaman man san'atkorlarni televideniya va boshqasi birinchi o'ringa qo'yaman ikkinchi o'rin mayli gmo yemak туда сюда ukol ukol bilan odamlarni davolashi boshqasi shu bilan rakka olib kelishi man доказать qilib berishi mumkin u narsalarni просто boya aytganingizdek bormi rezultat eshitadigan odam bormi bilan tugaydi xolos shuning uchun san'at aka o yana bir marta aytaman gapiradigan darajada unaqa не стоит том chunki endi alamli tomoni g'ulomjon yoqub mana bunaqa sheroli jo'rayev yana kimlar ortiq otajonov ulug'beklar otajonov keyin yoshlar mana dilfuza rahimova chiqib keldi ozoda nursaidovaar obro'ylari boshqacha edida hozir qaysisi borsa ham e qaysi artistni ayting to'yga qara artistlaring keldimi artistlarni stoli binarsa binasa obro'y tushib ketdida to'yda aroq bo'lmasin aroq esdan chiqib <laughs> ketsi katta bir kamchilik artist bes problem unaqa pastga qaraganda qaashyapti chunki ashulalarni ma'nosi yo'q boshqasi yo'q taqir tiqur bitta oilada o'n kishi bo'lsa o'n xil narsa yaxshi ko'radi uni to'yi qanaqa o'tishini faraz qilavering endi qanaqa gruppa kerak unga bunisiga desposito bunisiga rep bunisi o'zbekcha bu tojikcha bittasi вообще chechen juda yomon ko'raman o'zbek odam o'zini chechen deb bilsa to'ylarda de ma mana bunaqa qilib kel o'zingni raqsingni o'yna o'zi bizani suyagimiz ham chechenskiy tuzilmaganda ular baribir boshqacha o'ynaydi lekin birorta chechen boshiga to'pini kiyib bizani raqslarni o'ynaganini ko'rmaganman mayli u bo'laversin n shaltir shultur bo'lib qoldi ho'p jafar hozir bir mavzu haqida sal tegib o'tib ketdik kaver haqida musiqa sohasidan yiroq bo'lmagan odam sifatida fikringiz qarshimisiz bu holatga va yoshi katta ulug' san'atkorlarni qo'shiq tegishdi deb chala gapirib ketdik sanjay qilayotgan ishiga ham qarshiga o'xshaysiz demak to'g'rimi umuman cover bilan sanjar ham cover qildi qo'shig'i shunga munosabatingizni bilmoqchiman to'g'ri sanjarga ham o'ziga ham aytganman mani xafa bo'lib qolgan shu gapimdan man o'ylagandim mani поддержка qilasanmi degan поддержка qilamiz lekin давайте registon samarqanddagi buxorodagi minorlarni olib tashlab o'rniga gipermarket qursak yaxshi emasmi konditsioner moshinalar kiradi aylanib samarqand darvozaga o'xshab nimaga yopib tashlamay cheстиmiz bu qo'shiqlar ham bizani chestimiz kover cover kerak edi mana bu внешний ko'zlar uchun bizga cover kerak edi chunki bizani qarang yemagimiz buzildi hamma fast foodga o'tib ketdi kiyimlarimiz buzildi hozir ellik yil orqaga qaytarsangiz rasmlarni ko'rsangiz ko'pchilik to'ppida to'pimiz yo'q kepkaga almashtirdi prichoska chiqdi to'pni kiymaydi hech kim hop yemak buzildi o'zligimiz indiya borsangiz yoki kavkaz borsangiz обязательно o'zini kiyimida yurardid samolyotlardan tushsa o'zini kiyimlarida kutib olardi bizada samolyot qolgandir lekin yemagimiz yo'q ustimiz yo'q nima ushlab turuvdi bittayu bitta ashulalarimiz qo'shiqlarimiz uni buzsa вообще şey. свободный короче shaltir shultur bo'lib ketadida hammasi demak cover holatiga jafar qarshi judayam qarshi aka ho'p ana endi o'ziz gapirgan gapingiza yo'q chiroyli kover qilsin munosib yo'q originali ketmasin endi qovunni aka qanaqa so'yishga nima farqi bor yeyishga удобный bo'lsa bo'ldi kimdir umuman olib tashlaydi postini kimdir bundoq karch qilib beradi tilim qilib kimdir mundoq qilib qo'yadi stol ustiga главный aka qovunni yoqqa solib qovurib mana bunaqa ishlar qilish kerak emasda o'zini originali qolsin qanaqa kesishing пожалуйста пожалуйста tushunarli endi qarang cover to'g'risida gapirganda hozir chet elga borsak hindistonga borsak yoki kavkazga borsak o'zini libosi o'zligini yo'qotmagan o'sha yerdan ke hozir ular ham yo'qotgan ular hamyoqadi ndi baribir qaysidir davlatga boradigan bo'lsa uni o'zbekligini bilish mumkin hech qachon borilmagan davlatgada o'zbekistonga kelsak hozir ikkilanib qolishadi gibridlashib qoldikdahop mana shularni nuqtai nazaridan kelib chiqib bitta narsa aytmoqchiman o'zbek san'atkorlarini predeli ularni intilayotgan nuqtasi o'zbekistonni ichidagi narsalargagina xosda negadir butun dunyoda tanishmaydi bizani san'atkorlarni nimaga misol uchun san'atkorlardan hozir aa ibragimni o'rta osiyo taniydida yevropa ham taniydi qaysidir miqdordada misol uchun kirkorovni ham shunaqa yoki yana bir qaysidir yevropaki san'atkori bo'lsa uni taniymizda bizla ham taniymiz hatto o'zbekiston hamda lekin bizada nga unga intilish yo'q endi yevropani insonlari eshitadigan darajada ularni quloqlari серьезный quloqlarda ular qiziqadigan darajada emasda san'atimiz yo'q harakatimiz nimaga unaqa emas nafaqat na, san'atimiz jafar ashula qilayotganda nima faqat o'sha buyurtmachidan kelib chiqib rosa borsa hit bo'l to'ydan pul topishda işte. bizdan albomdan top topmaydi to'ydan topadi shuning uchun mana shular <laughs> to'yda kachat qilsa o'shanda o'zini oqladi manga bergan pulini to'ydan topdi kelib aytishadi mana bu ashula to'yda yemadi deydi tarixda qolish uchu harakat yo'q san'atimizda agar qolish harakat bo'lganda butun dunyoda tanisishga harakat qild harakat qilsan shu oddiy misol man bitta narsani aytaman jinisbek harakat qilib ko'rdi chet hmm. elga bordi eshittirdi o'zinikini yoki o'sha fransiyaga borgan munojat opa fransiyaga borganlarida odamlar ularni qilayotgan e, nolalaridan ijrolaridan o'tdi fuqarolari hayratlantira olganlar lekin shu yo'lni oxiri kesildimi yo nima bo'ldi bilmayman rivojlantirilmadi munojat yo'lchiyeva bor ekan mana shunaqa odam bor ekan o'zbekistonda mana shunaqa san'at bor ekan targ'iboti yo'q nega nimaga faqat to'y qism qistir qistir uch to'rt su'm tushadigan pul bilan chegaralanyapmiz lekin ularga havas qilyapmiz ularni kiyimini kiyyapmiz ularni ashulasini aytyapmiz birorta odam o'ylab ko'rmayapti bu narsaga mas'ul odam ham e bizachi bizani ular nimamizgadir havas qiladimi qachondir harakat yo'q u aka nafs ularda yo'qmi yo'q bizani nafsimiz nafsdan ortmaydida ulardachi ularda aka tilamchi bo'lsa ham shu palmani tagida indiyaga borgan bo'lsangiz shunaqa chaladi ko'ngingni bongilarini o'zini o'tirib ikki uch soatlab qolib ketib qoladi odam shunaqa chiroyli san'at ularda yaxshi ko'rdimi shu san'atni bo'ldi uni sotmaydi sotiladigan emas ularda unaqa mana bunaqa fikr yo'q nimadir yozib ber to'yda kachat qilsin degan fikr yo'q o'zini fantaziyasini yozadi bizada ritm bor aka обязательно upalan umman pa yoki buxoro stili bo'lishi kerak yoki vodiy stil именно o'sha ritmni yozmasa bo'lmaydi raqsga tushmasa to'yi bo'lmaydi to'yi bo'lmasa pulito'yi bo'lmasa puli bo'lmaydi puli bo'lmasa ijod ham yo'q nafsd haqiqiy bo'lishi mumkin to'rtta beshta fanati bo'ladi o'zini yo musiqachilarni to'yiga borib yuradi shu lekin baribir qorin boqish kerakku oila boqish kerak ulug'bek obdijonov masalaniy sozanda hmm. ravshan namozov haqiqiy fikrli fikrlaydigan bilamlii aka u uchun baribir aylanasiz o'rgilasiz baribir man etgan durrak deb yozilgan kabinetga borib taqaysizda hozir qaytrdan hmm. hmm. o'ylamasangiz faqat o'sha şey kabinet spravka bersa ya'ni o'shanda zo'r bo'lishimiz mumkin murojaat qiling unda ozodbek ha qilganman ozodbek akamga qilmaganman bor hozir qiling balkim ko'rarlar aka xud sovetimiz bor deyishdi ozod akamni yonidagi odam hud sovetimiz borku eshitganiz yo'qmi qayerdadir bor oilaga olayotgandir pul hozir man ko'chadan ushlasam kim bo'lasan artist bo'laman qani ashula ham yo'q to'n yo'q hech xudo bermagan bo'lsa qayerdan shunaqa mana ko'chadan eshitdim undan eshitdim bundan eshitdim man o'shani ko'tarib olib borishim kerakda aka mana ertaga mani bolamni to'yini o'tkazadigan san'atkor xudodan berilmagan lekin shuni hurmati shu o'zi bilmayapti xudodan berilmagan shuni hurmati jigarim boshqa ishlar qilgin aralashma umringni yigirma yigirma besh yil kuydirib yuborib oxiri taksist bo'lma не лезь сюда deyish uchun xudsavet kerak murojaat qilasizmi nasib shu ozodbek nazaripovga mana shunaqa imkoniyat qilinglar deb uning uchun bosh qotirib hozir hey ko'rayotganlar o'zi kim bu o'qiganmi degan savol tug'ilishi mumkinda o'qiganmisiz o'qiganmiz en konservatoriyaga um, kirolmasligim sabab bo'lgan o'zini um, sabablari bor adam sigaret bilan pushab olganlar man navoiyda yashardim e borsang shu bilan ketding narkomon bo'lib qolasan ped institutga kirganman voy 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 man bilan bitirgan bolalar kimnidir man bilan ikkita barmoqni yallama yorimni chalib bitirgan bolalar o'sha paytda rahmim kelardi qaysidir maktabda musiqa ma'lum bo'lib dars beryapti hozir oh derdimda unda nima musiqadan dars o'tish maqsadi nima matematikadan dars o'tish maqsadi nima nima uchun har xil darslar beriladi bolalarga matematika darsida de eng zo'ri kim matematiklarni musiqa darsidan de haqiqiy sluxi borlarni mehnat darsidan de qo'li gul kim bo'lsa ularni ajratib olish maqsad va o'sha ajratib olib o'zini kollej institut uzana... o'zini hozir bitirayotgan yarim maktab umuman qo'lidan ish kelmadimi e mayli bor artist bo'lasan ho'p jafar keling umumiy qilib bitta savol beraman san'at masalasiga keyin boshqa temalarga o'tamiz bugun faoliyat yuritayotgan san'at sohasidagi har ne jabhalar bo'lsa ham qaysi jabha o'z ishini uddalay olmayapti yoki umuman qilolmayapti sizni shaxsiy fikringiz san'at sohasida yo'nalishlar işte, borku san'at deganda jabhalar har xil kimdir tor chaladi kimdir kannay kimdir sunniy kimdir doira kimdir aktyor kimdir xonanda kimdir shoir bu hammasi san'atga kiradi shunaqa yo'nalishlarda işte, jafar so'z masalasida ham haqli gapirishga musiqa masalasida ham xonandalik masalasida ham kerak bo'lsa aktyor masalasida ham demak mana yani shu holatlarga o'zini shaxsiy fikrini bildira oladi kim uddala olmayapti kim umuman qilmayapti ishini aka ana shu yani umuman hammasi hech kim o'zini ishini qilmayaptimi hech kim o'zini ishini qilishdan kayf topmayapti oi kerak emas hech kim mana shunaqa holatga tushganidan keyin hech kim qilmaydi qilmagan to'xtagandan keyin orqadagi talpa bosib o'tib ketib qoladi aka kino, kino kinomiz ham rasvo hozir man kinoga o'xshataman boshqa kasblarni ham kinoda kompet bormi bor siz o'ylaysiz qayerdadir Kattadır... ichki ishlarda o'zini kompfetlari yo'q yo, yo gaida o'zini kompetlari yo'q hamma joyga просто kino konfet bo'lsa bu ham uyat chunki man shunaqa rejissyor mani taklif qildi ertaga мстителиni e, yangi anaqasi chiqar ekan fantastika to'g'ri no, grafikalar uchun o'shalarni hurmatig kirasizku kim dedi o'zbekchalab ham перевод qilib berdim qasoskorlarmi alamzadalarmi bir narsa перevodni ham yori yuborishadiku bizada dublyaji aka okay, mana bu ham sanat yaxshimisan Yakşı yaxshiman tog'a o'zingchi albatta bitta odam sakkizta odam pul uchun yo aka o'zim qilaman uni o'zim beraman pulini manga bersangiz bo'ldi noprofessionalizm qarang agar chet şey elni kinosini masalan milliy zo'r tv yo boshqa qaysi myfi fie любой kanal sotib olish kerak avvalo pa o'zini besh oltita bir o'ntacha geroylarini ovozlari bor ovozlarni pasaytirib o'rniga o'zbek ovozini tiqib original gолосdi berish kerak vahimalari ko'ring shu uchun ham o'zbekcha ko'rmayman balki ministr to'g'ri aytgandir bolalarim ko'rmayapti televideniyani o'zbekcha desam umuman ko'rsatma dedi man aytdim siz o'zbekiston respublikasini madaniyat ministri bo'lib turib bolalaringga o'zbek kanallarini uzib tashla deyapsizmi dedi ha dedi oldingi vazir o'sha teatrda kimdir h bo'lib işte ishlaganlar o'sha şey, bir qisqa vaqtda vazir o'tib ketdi ana undan keyin o'yladim подожди e, Yanım, de, uh, man so'raganim manga bitta ненормальный degan удостоверение bering чтобы kimsan degan joylar man kimsan bo'lib bo, qolmay dublyajiz ham to'g'ri bo'ladi kinoingiz ham to'g'ri bo'ladi ochde och odam mana hozir biror bir ustaga uh, tezroq yasab chiroyli qilib bersang bo'ldi vaqtim yo'q mayli yuz ming emas ikki yuz ming beraman desangiz shoshganidan bechora qo'llarini kesib farqi yo'q mana shunaqa och odam kino olyapti och odam kinoga chiqib o'ynayapti yuzim taniqli bo'lsin bitta ikkita to'ylarni olib boray deb och odamlar arzimagan pullarga kinoga kelyapti tov'qlar mani bolamni o'ynating mayli bir ikkisi simini beraman deb o'sha kampitni pulidan mana bu ochlarga ham o'zi ham mana shunaqa darajaga tushib qolgan desangiz uchib ketadigan darajada hozirgi kundagi ayol va erkaklar bilan oldingi kundagi ayol va erkaklarni farqi va bugungi ta'siri ijobiy ko'proqmi yoki salbiy ta'siri ko'proqmi farqlaganda mana bitta militsiya xodimi ushladi bir qizni mini yubkada ketyapti ko'kragi ham ochiq bir bola shunga gapirgani uchun ushlab olib keldi nima deydi mana bolaga san gapirding shaxsiyatiga tegding mana shu shтtрaf bo'lmasa o'n besh sutka туда bo'ldi afsuski bir o'ylab ko'rmaydi kerak bo'lsa o'zi ham o'sha yerda gaplashayotganda ko'zlari qarab erkak bo'lsa qaraydida tortadi mana lekin bunga ham jarima qilish kerak san erkak kishini bittayu bitta hirsi ayolni ko'rsa uyg'onadi u'qdiy degandir deb qo'ygandir chotki narsa ekansiz degandir u chiqib ketib qolgan автоматичесki hayvonlarga ham e'tibor bering aka o'zini bilmay qoladi boshqalar bilan urushib yuradi biza ham hayvonot olami anaqa ham instinkt bor bizada ho'p shu gapirdimi to'xtang endi yaxshi qiz sizni ham mana bunaqa ochiq chochu туда сда siz nima maqsadda qildingiz qarashmi yo'q yo'mi я свободныя shuning uchun mana bunaqa erkin kiyinib yuraman yarim yalang'och Ab bu bola agar unga действовать qilmasa bu bechora bola doktorga borishi kerak у него большие проблемы aka hirsi uyg'onmayapti уже mani urolog tanishim bor o'n sakkiz o'n to'qqiz yoshli bolalar yonimda kliyentlarimdeydi uxlab bo'lgan deydi niyat erkaklarni ослабить qilish u endi u yoqlarda boshqa davlatlarda чтобы xohlasalar bemalol mana bitta o'rtog'im juda yaxshi ko'raman shuni bo'lib ketishiga olib kelishi mumkin bu yoqda kerakmi erkak zoti deb ajrashib o'zida erkak immunitetini oshirib olib shunaqa ayollar borki ko'rsangiz erkakday tanasi ham erkaklarday qattiq мускулистый bo'lib ketadi мужской garmon oshib ketib shunaqaga olib kelishi mumkin man baribir qizni ibolaysi zo'r oldin ibolik bo'lganda hammasi jafar man hurmat biza poylab fikriz bo'lmayapman lekin savolimni eshitmayapsiz yo'q qarang o'shanga kelyapman poylab yurardik qizlarni orqasidan tuda тuda o'sha narsalar mana yo'q bo'lib ketdi anai bitta shokoladni olib uyga borib yo'q deb o'rtada tashlab ketib bi shokolad boraman yana qaytib kelib olib erib qolgan qiynalardim borib taqillatishga qiynalardik shunchalik любовь уже siz aytyapsiz qizlar bilan erkak bilan ayollar oldingi bilan hozirgini farqi bormi salbiymi ta'siri ijobiymi judayam qo'rqinchli darajada ta'siri bizani bolalarimizga yalang'och qiz chiqib qolsa ham bolalar спокойно o'tirib ko'ryaptida hozir man juda ko'p e'tibor beraman bundoq normal holat специально qo'yib ham beraman bir ikkita yosh bolalarga gunoh bo'lsa ham xudoni o'zi kechirsin munda qarayman aka umuman tanasizda o'zgarish sezmaysiz qirsi uyg'onmaydi bizani ushlab bo'lmasedi aka sizni ham shunaqa holat o'zimiz zo'rg'a sarishta qilib yurardik bular ta'sir qilmayapti уже alaykum deb buyog'i ayol kishini so'z bilan aqlliligi bilan erkak kishi физический holatlari bilan sevgisi bilan o'sha hozir yaratilayotgan shart sharoit o'sha hissiyotli videolarni ko'rsa ham hech qanaqa o'zgarish bo'lmayotgan va shu orqali shakllanayotgan jamiyat ichida sizni ham bolalaringiz ertaga yashaydi o'shani aytyapmande akajon o'shaning uchun kirganman ministrlarni oldida shuning uchun ham prezidentga xat yozganman feyk novостиlarni olib tashlaylik bizanikilar sotilib ketib qoladi juda yomon hali belorussiyada aka o'sha qog'ozni anaqasiga ham qarashsa chislosiga belarussiyada hali boshlanmagan edi miting besh oy oldin aytganman mana mani qarashim bo'yicha belarusiya juda ahvoli og'ir holatga kelib qoladi deb bo'lgan hamda shu narsa yoshlar bilan bo'ldi rossiyalarda bo'ldi navalniylar bilan bo'ldi boshqa bilan feyk bilan ayol ну ayol ayol ну голый no ну голый no yalang'och yalang'och i̇şte, что здесь такого bo'lib qolsa mana sizni ham o'g'lingiz bor tavba qildim nagli keliniz ada to'rt yarim oy bo'ldi u kimnidir topgan yaqinlashmayapti desa xotin kishi o'ylamaydida endi hirsi uyg'onmayotgan ekan hirsi uyg'ontirmasak uni o'ldirishga mana yemaham kiradi aka ichida химияlari bor juda ko'p kimya слишkom shuning uchun man juda yam qarshiman bu narsaga juda yomonlikka olib keladi hali hali katta bo'lsin aka hozir konsertniy zalga kirishyapti hammasi hali bular katta bo'lsin ana keyin boshlanadi konsert lavozimlarga o'tirib olsin keyin boshlanadi konsert bu jamiyat millat yo balki yaxshilikkadir balki biza bilmasmiz shunchalik chuqur просто oldinda bitta moshina yuribdi xohlasa o'ngga qaytyapti xohlasa chapga tormozi ham ishlamayapti поворотникlrni yoqmasdan haydasa aka опасныda bilmaysiz qayerga ketayotganini na o'tib keta olasiz yonidan na bosh biza margat qilyapmiz signal chalyapmiz ham endi bir bir o'sha yoshlar bilan ishlaydiganlarmi boshqalarmi bir bir поворотник ham yoqib qo'ysa tushunardik ha o'ngga qaytar ekan chapga yurmoqchi ekan ha bo'ldi bildikda planini bilmayapmiz ham yoshlar ittifoqi bormi bilmayman bo'lsa kerak mana nima dedingiz bilmayman bo'lsa kerak kamolot bormi bor ishlayoptimi hali ham mana shu boya aytaningiz ham hozirgi yozganingiz ham ishlayaptimi yo'qi man bu bilan shug'ullanadigan vazifada emasmanda shuning uchun man bilmayman u bilishingiz ana nimaga bilishim kerak emasini aytangmi man bilganimdan bilmaganimdan qanaqa o'zgarish bo'lishi mumkin manda kirib birorn narsani o'zgartirish huquqi yo'q aka okay, yoshlarni o'zgartirish masalasida faraz qiling yetti sakkiz to'qqiz o'n o'n bir sinflar bitta katta zalga yig'dik Ge, berip, takıp, kide, blan, ge, çıkıp, man aktyorman bitta odamga mahbuslarni kiyimini berib maskani taqib ochkida zanjirlar bilan shundoq aktoviy zalga olib chiqib undi o'tkazib man maktabda o'qigan paytlarim mana bunaqa bo'lgan kimdir sigaret keyinchalik aroq keyinchalik narkotiki undan keyin odam unisini urdik pulini oldik buni oldik oxiri odam o'ldirdim boshqa qildim mana shu uchun o'tiribman deb aktyoрски yig'lab siz faraz qilyapsizmi qanaqa ta'sir qiladi o'smirga qanchalik darajada qo'rqadi <laughs> qamalishni nimaga qilmaydi mana yoshlar kamolod faqat keladi gullar <laughs> о поздравляем первые места туда сюда mana bunaqa tomonlama qilsin birortasi birortasiga noto'g'ri gapirmaydi chunki ko'zi bilan ko'rib kelyapti mahbusni mana zonalarga konsert beramiz aka man qo'rqaman kop katta bo'lib olib qo'ysin maskalarini olib sovuq grim qilinglar mayli mana sizga foydasi o'sha aktoviy zaln ichidagi birortasi qamalmaydi xudo xohlasa qamalmaydi hech kim chunki yoshligidan qo'rqib bo'lgan bilasizmi yoshligidan itdan qo'rqqanlar bir umr qo'rqadi ilondan qo'rqqan suvdan qo'rq chunki yoshligida tushib ketib qolgan suvga cho'milmaydi ana o'sha payt bor ana shu paytda yoshlar poфиis bo'lib o'tkazyapti a bu qolib ketadi bir umr maycraft o'ynab bemalol maycraft туда сюда alo moskvada bu buyoqda onlayn bosib yotibdi ishi yo'q hech kim bilan ota bechora mehnat qilish bilan pul topish kerak pul topish kerak nima uchun kontraktga o'qish kerak shuncha besh yil olti yil kontraktda o'qiydida assalomu alaykum deb qiz bo'lsa erga tegib ketadi o'g'il bo'lsa xotini olib ketib qoladi foydasi bizga финансiviй ham foydasi yo'q моральni olib qarasak nima deymiz hozir bolam вотman mana bu yerga kirasan mana bu yerda ishlaysan chunki o'sha joyi puli ko'p deb ishga qo'yishim kerakmi bolam yo'q ada man bunga qiziqaman yig'ishtir o't buyoqqa aka почти hamma oilada ana shu gap bor почти hamma oilada yig'ishtir deydi bu yoqqa o't taksida bitta bola kelyapti samarqand ketyapman man o'sha payt moshinam yo'q edi meditsinani tugatdim deyapti qaysidir bir dars umuman o'tilmagan ekan domla bo'lmagan ekan ikki yuz mingdan pul yig'ib qo'ydirib olishdi deydi xohlasa hmm. ishonishsin gapiga xohlamasa ishon no. man aka deyapti bir ellikta kitobi bor ekan o'shani hammasini o'qib chiqdim deyapti chunki meni ishim shunga bog'liq de hammasi o'qigan deb o'ylaysiz tovba qildim man bordim qulog'imni orqasidan bitta qanaqadir shishka chiqdi bez o'sha bez haqida o'sha bularga o'tilmagan darslikni ichida yozilgan keladi e jafar aka yaxshimisiz tinchmisiz qaralaring давай chiroyli choy poy olib kel nima gapb qilaмыз конечно уже maqtandimi aka o'ldirib bo'lsa ham olib tashlaydi o'sha bezn maqtanchoqlikda u ue blaтнoylik qilib qo'ydi kattalik qilib hech qaysiga eshitmaganman mani aqlim yetmaydi jigar bunga mani umuman aqlim yetmaydi mana konsultatsiyaga kirasizmi doktorga kirishdan oldin ellik ming so'm pul to'laysiz aka ellik mingni hurmati aqllilik qilish kerakmi bo'ldi san'atkorlar ham shu kelib chiroyli qilib qistirib palonchi ashulani ayting desa ho'p bo'ladi deb o'zbegimni boshlab ordi bilmasa ham bilmasa ham k hamma holatlarda shunaqa mana gaiga tushamiz skidka bilan to'lasangiz arzon tushar ekan штраф o'n kun hech qanaqa sms kelmaydi manga gaidan faqat majburiydan keladi aka yana majburiyga o'tib ketib qolibdida deb skidka bilan to'lasangiz oson lekin sizga kelyaptimi gay manga xat bo'lib uyimga kelmasa ungacha ko'rmayman sms shu murdan o'tib ketgan bo'ladi ha kerak emas emasde значит yani, uni aka hammasini maqsadi siz mani родной akamsiz aka siz ikkalamiz bitta yerdamiz bobolarimiz bitta hammamiz narodmiz bizani to'ylarga kirgan odam hayron qoladi hozir zamonaviy to'ylarga kirgan odam amerikanskiy qo'shiqdan boshlanadi ichida maqomlari ham bor bitta ikkita boshida u ham yarim lazgi pazgi ispan afrika arab hind hind endi to'yda nechta bola bor munday no qaraydi adasi o'ynayotibdi bunday qaraydi no onasi arabskiy tashlayapti bu ham ona bo'lgisi keladi ota bo'lgisi keladi man o'ylagandim mana shu bizadan oldin salgina kelgan anavi непонн bir avlod kelib qoldida не туда ни сюда bo'lib qolgan gapirish mumkin desa potara botar gapirib ketdiku hamma anai anlarn aytyapman bozorda ko'rib qolsa ham samосудchilar borku palonchi hmm. palonchini ushlabdi palonchi bu narsani qilibdi palonchi mana bunaqa qilibdi o'zbek o'zbekni sotyapti youtubedan qanaqadir yetti olti sent topish uchun o'zbek o'zbekni sotyapti degan gapni o'zi наоборот telefonlarni o'chir deb yordam bermayaptida yoqib qo'yib yordam beryapti juda bir тонкий narsa bu siz uchun o'zbek so'zini перевoд qilib bering o'zbek so'zini o'zbek so'zi o'zbek xon bo'lgan to'g'rimi hmm. xuddi elbek jo'rabek degan ismlarga o'xshab o'zbek bo'lgan ismi o'sha ismda qolib ketganmiz o'zbek bo'lib nima perevodi shuni qaysi tilga perевoд qilish kerak o'zbek tiliga o'zbek o'zi o'zbek so'zi o'zbekcha so'zku nima ma'nosi o'zi bek o'zi bek o'zbek mi'zbek emasda o'zi bek egoist hmm. уже nomimizda borda bir hol bo'lib qolsa xolmurod deydi holi o'tib ketar palonchi bo'lsa falonchi deydi di o'tib ketad mayli almatani uh, nursulton qilishdi mizbek qilaylik yo nimadir qilish kerak aka so'zimizni o'zida o'zi borda faqat hamma yo'q все nimani o'zgartiradi bu хотя b o'sha xolmurod ziyod ortiq degan so'zlar bor balki ismi jismimizga monad bo'larmiz shunaqa bo'ladi siz sezmaganmisiz jasurlar e, bir xil bo'lishini abduvohidlar bir xil bo'lishini abdullalar qanaqadir bir biriga o'xshab ketishini so'z so'zni ham qanaqadir foizi Ta bor ta'siri bor demopcisizda egoist qanaqa bo'lishi mumkin aka o'z okay. onasi oltiq onasi oltiq lekin o'zini ham zapaskasini balonni tagida o'zini ham zanachkasi bor xotinidan уже o'ziga oilasidan ajratib balonni tagiga tiqib qo'ygan puli bor о о что честный человек что ли o'zini işte. işte. bolalaridan qanaqa odam bo'lishi mumkin boylarimiz eski boylar qolmadi hammasi rezinoviy olgan seyflarni tiqqani tiqqan hech kim chiqargisi kelmaydi tiqqan tiqqan ha случ qochib ketamiz hop eskita boylar to'y qilsa ey palonchi akani to'yi o'n beshinchida desa birinchi chislоda o'n besh kun bor o'ylab yurardik oshpazlar ham zo'r pul topardi bozorchilar ham o'sha yerda artistlar ham tu eslab yurardik e mana buncha pul tushdi boy bo'ldik mana buncha bundaq qildi oshpaz ham довольный zaksga chiqib kelgan moshinalar ham davolli hamma kuyov jo'rilar ham pastda pul terib yurgan bolachalar ham довольный boy xotinlar o'ynaydi no, ming so'm ishonmaysiz no, mundoq qilib bizaga ko'rinib turadiku shuni aytyapmiz mundoq qiladi faqat shu kenesini qo'liga qarab to'y o'tkazib yuboradigan jiyanlar borde yugurib kelib olish uni ishi shu boshida aytilgan kelishib kirilgan kere. boy xotini yo boy e qil to'y onasini emsin zo'r ekansan zo'rman deb qil ha Cesni... ana ana shu gapni aytolmaydi честный ishlaganman deyolmaydi de. nima uchun pul sochmaa mana <laughs> bunaqa bo'lsin videoga olma pul sochganni nimaga честный pul topgan odam soch onasini emsin man topganman mehnat qilib deydimi bo'lib o'tyapti ko'pchilik boylarni to'yiham shu u boy emasda yo'q значит u ot... toza topmagan u o'zidan qo'rqyapti tinchi yo'q tinchi yo'q lekin uy посольство молодцы ho eski boylardek bo'linglar ming boshi ellik boshilar bo'lganku eski payt ham o'sha grif mana mamlaka... bunaqa boyla bo'lganku chochgan rosta kamga sochganda rostdan ham o'zi topib chochgan o'zi ana u qarang haqiqiy boy bo'lsa manga farqi yo'q deydi man o'lmas ollaberganovni yaxshi ko'ramanmi deydi o'shani chaqirasan kes kel o'lmasjon man besh ming deydi o'tirib ashula ettirib yo palonchi moda ekan demaydi bolalarini ham puli bor bada bo'lmasa man ertaga palonchini chaqiraman deydi ummon guruhini chaqiraman man hay bolam chaqirsang chaqir mana boy nima dediz shuga endi ummonni chaqirmasa kerak jafar hozir manimcha ummon hozir o'zini o'zi ham chaqirmayaptiku ho'p keyingi savolga o'taman jafar sizga shaxsan imkoniyat berilsa aynan bugungi kundagi jamiyatimizda uchta global muammo bor o'zi muammolar ko'p uchta i̇şte global muammo birinchi va ikkinchi uchinchi qaysilarini o'zgartirgan bo'lardiniz uchta global muammo man birinchi o'rinda yoshlardan boshlardim ichidan eng умныйлarini tanlab olib toza kelajak tuzish bilan ovora bo'lardim birinchisi hattoki bog'chalarda ham умныйлаrni topib beringlar bizaga deb o'zimiz o'qitib mana shunaqa kelajak fundamentdan boshlagan bo'lardim birinchisi категорический moykalardan tortib boshqa hammasi технический suvda yuviladi e, har bitta uydagi xonadonda qirq besh martalab gazni elektr счетчикi almashtirgandan ko'ra gipermarketlarga qo'lizni mundoq qilasiz suv keladi bundoq qilsangiz suv ketadi mana shunaqa majburiy qo'ydirtirardim chunki bundoq qilib tishini yuvguncha onasini yemsang yigirma minut ochiq turadi suv lekin har bir tomchisiga zor bo'lishimizni bilmaydi ikkinchisi bizani mahsulotlarga bizadan o'zbeklardan chiqadigan mahsulotlarni качествоsiga shunaqa baland darajada qilardimki чтобы chet eldan masalan o'zbekni pomidoridan boshqa pomidorni yemaydigan darajada boshqa davlatlarni o'zimga o'zimizni davlatga shunaqa kompot qilib qo'yardi demak standartni siz biror marta eshitganmisiz ellik <laughs> ming tonnami besh ming tonnami pomidor rossiyaga kirmasdan qaytib kelyuborganni biror marta o'zbekni pomidorini rossiya olmaganini eshitganmisiz bo'ldi shu holat hatto rossiyani yeriga to'ktirmadi ham ximiyasi ko'pligidan bizani pomidor aka parnigi bor o'zini parnigidan ovqat yemaydiganlar bor ana yani, xudodan qo'rqsa aytsinc shu gapni komentariyada yozsin haqiqatdan ham parnigim bor kirmayman ichidan yemayman hech narsa deb yozadiganlar bor mardlar bo'lsa yozsin man taniyman shunaqa odamlarni <laughs> o'zi biladi ui o'zi yemaydi spets kostyumda kiradi u yoqqa pomidormi ho'p aka o'zbekistonda без problem chiqadigan narsalarimiz borku yo'q ularga качествоsi kerak ko'proq ko'p nafs yana nafs a to'ymayoptida mayli ustini yopib qo'y quyoshdan mayli go'ng sudalarni sep mayli yer narkoman bo'lib qoldi уже yerga bermasangiz dozasini pomidor chiqarib bermaydi aytgan darajada dozasini berasiz chiqarib beradi lekin o'lib qolsa ham chirib qolsa ham qattiq bo'lib o'ladi pomidoram yumshoq narsa achihular yo'q bo'lib ketdi уже tamombitta ikkita pomidorni mundoq qilsangiz tarelka mundoq suv bo'lardi tagi umuman qolmadi gmo bo'lib ketdi hamma yoq gmo ana shuni olib tashlash kerak o'zbekni yaxshi astraxanskиy arbuzi asтраxanский дыни deydi nima uchun ular ham qilar gmo н o'zini yo'q deydi unda buzilamiz ta'mimiz buziladi deydi astraxanskiy degan narsa turadi bizada o'zbek degan narsa yo'qda kim o'z xohishi bilan o'zini hovlisida tepasiga bayroq ilgan o'zbekni ko'rganmiz yo'qde unaqa chunki o'zbek yana o'zini o'ylaydi lekin bor edi jafar bor edi bor edi qaterda o'zbekistonni mevalariga talab kuchli edi o'z vaqtida ilgari aka ilgari bor edi chunki bu biznes bo'lib ketmadida yana shu man parnikchiman siz yevuvchisiz man sizga erta bir kun rak bo'lishingizga qaramasdan beryapman shuni это очень anaqa mana organizm keldi og'izdan ketdi non bu туда shuda и qanaqadir химиya to'g'rimi coca cola yutib yubordi keldi oshqozonda nima deydi pochtalyon bor miyaga mana bunga kalsiy yetmaydi oyoqlariga ozgina c vitamin tarqatadida oxiri mana buncha narsa qolib ketadi посылка egasi yo'q senikimi sanikimi sanikimi yo'q nima qiladi miya aytadi olib borib bir joyga tashlab qo'y olib borib tiqaveradi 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 u musorkaga aylanadi yo'q narsa позвоночникi orqasiga olib borib tiqaveradi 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 qarabsizki nima bo'ldi doktor borasiz noma'lum o'simta deydi rakt bu noma'lum o'simta emas organizm qatgadir berishi kerak uni noma'lum o'simta o'shani oti rak salo gmo yeyapti odam ko'pchilik o'zbeklar yeyapti butun dunyo ham desa bo'ladi endi ba'zi bir joylarda qattiq qarashadi bizda hozir qarashmayapti asus gmo yeyapti gmo nima qiladi immunitetni pasaytirib qo'yadi to'g'rimi immunitet past bo'lgandan keyin salom alaykum apteka masalan aytishadiku tabobat ta'sir qilishi uchun san meditsina tabletkalaridan kechishing keraki shunda bir piyola choy bilan tuzaladigan bo'lib qolasan apteka undan keyin mana hozir yuz dollarga bitta bitta ampula sotib oldim keliningizga ukol qilish uchun yuz dollar bo'lmasachi bu yoqqa o'ting odam ko'p o'rningizga chet beroq turib turing ketdi dunyoda man o'ylaymanda mana qarang koronavirusni o'ylab topdi mana topildi u'qdik topdik uni uch o'rninglar o'ldirishini ham biladi o'ldirib ham ko'rgan uni op o'ldi taom bo'ldi ana endi niyatimizga yetgan daftar yopildi o'ldirmasdan tirik holatda unaqa рисковать qilmaydi u tuzadida keyin o'ldirib antidot ham bor o'ylab topgan antidoti yo'qmi bor bum etib keldi mana hamma aptekama apteka yugurib yuribdi o'zi koronavirusni ishi nol immunitet qilish keyin eski o'zini kasalliklarini qo'zg'atirish shu bilan salomu alaykum lekin afsuski eshityapmiz mana privivka oldingizmi <laughs> dавлеnia borligiga man ham olmadim chunki privivka olgan odamni taniyman bolnitsada двух pnevmoniya bilan hozir yotibdi ikki marta olgan gapirishi bo'yicha xop olmasa o'lib ketsa oladiganlar ham o'lib ketayotgan bo'lsa siz ham mandaki ekansizda o'ylab turibsiz nima yo'q man bordim olishga qon bosimi balandligi uchun qilishmadi mumkinemas ekan unaqa paytda qilish sizga spravka berarkanmi mumkin emas bo'lsa ishlashing mumkin yo'q o'shu holat kelsin ya'ni o'z holiga kelsin давление qilamiz deyishdi baribir qil uch marta bordim lekin bo'lmadi bu ham секретный narsada endi o'sha man masalan bilmayman xotinim maktabda ishlaydi olishga majbur yaqinda o'tdi endi bir oy ikki oyda olsa xudo xohlasa tushunarli jafar umumiy dunyo qarashlar muammolarga jamiyatdagi nuqsonlarga fikringizni eshitdik endi jafarni shaxsiy hayotiga ham qaraymiz jafar bir mavzu borda millat tanlamaydi yosh tanlamaydi jins tanlamaydi man juda yaxshi ko'raman bu mavzuni shu mavzu haqida fikr ketganda ko'proq nimalardan afsuslanasiz bu mavzuni nomi ota ona y man ota onamga hech qanaqa yomonlik qilmaganman hayotimda yo'q yaxshilik qilishga ham ulgurmagan afsuslaringiz bormiy borr shular haqida gaplashaylik bor ba'zida insonda shunaqa bo'ladida mana pul topamiz mm, topgan pulimiz shu e, uyimizdan ortmaydi o'zi hammada ham shunaqa bo'lsa kerak lekin qanaqadir bir qismini e, man bu yoqqa ishlatishim kerak ota onamni ba'zi bir nuqsonlariga deb o'ylaydida odam lekin mana bu yoqdan ortmayotganligi sal odamni o'ylantirib qo'yadi ezib qo'yadi no, ну xudoga shukur inshaalloh otam onam tirik shu tiriklik paytlarida qilib beraman inshaalloh hamma xohlagan narsalarin ho'p safar qaysi aytolmagan gaplaridan afsuslanadi qaysi aytgan gaplaridan xursand ota onasi uchun ota onasi uchunmi ularga yo'q unaqa gapimniki man adam bilan o'rtoqdey gaplashaman o'g'lim bilan ham shunaqa o'rtog'imdek gaplashaman unaqa qaysidir aytgan gapingizdan afsuslanasizmi ota onangizga ha bittasi bor endi u shunaqa bir situatsiya bo'lgan e kim aytdi mani mana bunaqa mana bunaqa mana bunaqa bo'ladi bo'ldi deb da. dadamdan tepa uh, gapirib yuborganmanda o'sha hech qachon esimdan chiqmaydi adamni qaytib mani urushsalar bo'lardi oddiy qilib qo'ydilar gapirmadilar ham ana shu qilgan qiliqlar voy aka mani xudo kechirsa ham o'zimni o'zim kechira olmasam kerak o'sha situatsiya chiqib ketganimdan keyin eh deyapman nima deb qo'ydim otamdan tepaga sakrab gapirib qo'ydim тa siz kim bo'libsiz larga taqasa ham bo'ladidu intonatsiya shunaqa bo'lib chiqqanda mandan juda noto'g'ri judayam noto'g'ri man bitta kichkina qoshiq o'tiruvdi o'sha yerda gapirdimda nervim qilib nima deb qo'ydim deb o'zimni kelib yana yonlariga oqlolmadim oqlolmasdan baqirib qoshugni bundoq qilib temir qoshuqni sal tortilib bukib qo'yganmanda qiyshiq Kiş, qiyshiq bo'lib qolgan aka hozirgacha onam kuladilar ma man to'g'irla deb to'g'irlaolmayman aka qancha qiqsam ham to'g'irlolmayman onajon jim bo'lganman ichimda deyman nimadir bosib тем боле juda unaqa trezvi holatda ham emas edim tushunarli rahmat kattakon jafar keyingi beradigan savolimga o'ylab javob berasiz san'atkor borki tasavvurga ega bo'ladida tasavvur qilaylik sizni shunaqa sharoitga tushirildi qaysi biridan foydalangan bo'lardingiz qaysi birini qilgan bo'lardingiz degan savol qarang olloh uchun uchta imkoniyat yaratildi sizga ya'ni tanlov tanlashingiz kerak qaysi birini birinchilar qatorida tanlagan bo'lardingiz siz misol uchun man tug'mas ayolman farzandingizni manga bering birinchisi ikkinchisi mani yettita farzandim bor bevaman alloh uchun manga uylaning uchinchisi man shunaqa xastamanki yurak bilan donorlik qiling manga deyapti hammasi olloh uchun qaysi birini qabul qilgan bo'larsiz taklifini olloh uchun uchalasini ham qilsa arziydi lekin bitta tanlash kerak men o'sha bevani xotin qilib olardim yettita bolasi bilan ha chunki yuragimni bersam uni foydasi yo'q uh, bolamni bersam manda уже tarbiya olgan bolam ularga не ств qilishi mumkin man yettita bolasi bilan uylangan xotinni yettita bolasini ham kallasidan tortib fiзичесki yordam berib ota sifatida ularni kelajagiga qarashi mumkin ulardan xalq tarqaladida demak yettita bolasi bor beva ayolga uylangan bo'lardi ibodat jafar uchun nima ibodat xudoni eslab turish xudo mana ba'zi bir kunlarda shunaqa darajada zanat bo'ladi odam eslamay qoladida mundoq ey xudojon esimdan chiqib qolibsan yaratguvchimsan ты мой создатель куда мне идти deyishni o'zi ham ibodat lekin bir xillar kuniga ellik marta bismillah deydi bismillah перевvodini bilmaydi переводini bilsa yuzini yuvyotganda ham mundoy de. bismillah desa ey san yuzimni toza qilishga оbazansan chunki я именем аллаха тебя мою deb bismillah desa kulib yui inson ba'zida chunki shuning uchun ibodat man uchun xudoni eslab turish rahmat siz qilgingiz kelyapti lekin qila olmayotgan yani ish bormi aynan shu ibodat De demak xohlaysiz ibodat qilmayapsiz yo'q namoz o'qiymiz no... uh, hamma ishdan ham birinchi o'ringa turadigan uh, bo'lishi kerakda ibodat uh, bundoq ko'zini ochding e xudo mani ko'zimni ochding nima qilishim kerak uh, bugun o'zing ko'rsatasan kunii bismillah deb turib oyatil kursularni o'qib uxlaydigan darajada emasmizda hozir demak ishlaringizni ibodatga qarab rivojlantirmayapsizda to'g'irlamayapsiz tog rejangiz to'g'ri kelmaydi o'zi aka o'zi to'g'ri kelmaydida masjidga doira chalib kirib bo'lmaydi yoki to'y bo'layotgan joyda hamma o'ynayotgan tabrik so'ziga chiqsangiz o'lim haq azizlar desangiz olib borib chiqib tashlaydida to'yxonadan s oq bilan qorani aralashtirib bo'lmaydi man shunaqa deyman oq bilan qorada bu narsalar mana shou biznes deyishadi manga ko'pchilik aka shou biznesdasiz mana shu shou biznes so'zi nima Bitti karab kan alın, gurur karab kan. Pustoy. Bitti bitti işi kit kas. Şu ben siz etin, ben karab. Şu o business işi de uğurlu ibam. Şu o business işi de kalamlı ibam. Niyeyse mast. Şu o business işi de gıybat ibam. Şu o business işi de gayler ibam. Şu o business işi de transseksüeller ibam. Narkotik ibam. Arağ ibam. Zina ibam. Diftçon ki ibam. hammasini shunday karobkaga tiqing mana вот это шоу biznes uning uchun ko'pchilik tushunmaydi shou biznes н вот это коробочка называется шоу biznes ichida har balo endi boshqa палочка tiqib bo'lmaydi uyerga uning uchun boshqa коробка olish kerak sotib olish kerak toza toza karoбка sotib olish kerak qanday odamlar o'rnida bo'lib qolgisi keladi umar roziyallohu anhu paytida bo'lib qolgim keladi man juda ko'p tasavvur ham qilaman shun o'sha paytda bo'lib qolgim keladida umuman bilgim ham kelmaydi zamonaviy narsalarni eshitgim ham kelmaydi xohlamayman ham o'sha paytda olloh yani o'zi kechirsin balki aytish mumkin emasdir o'sha paytda bo'lsam tamam. shu og'zimdan jonim chiqib ketguncha faqat sajdada qolaman och qolib bo'lsam ham maromida me'yorida o'z vaqtida ibodat qilish imkoniyatini alloh bersin sizga keyingi savol qaysi san'atkorga qattiq achinib rahmigiz keladi va nega rahmim keladiganlar o'zini qo'shiqchiman deb o'ylaydigan san'atkorlarni hammasiga aynan qaysidir san'atkor ayt olmasizmi achinasiz shunga unaqalar ko'pku uchtasini ayting unda ularni aybini xudo yashirib turibdi man hozir gapirsam это не chunki demak bor siz achinadigan juda ko'p yuztaga yaqin o'zini mana sa san'atkorman deb o'ylash qarang o'zini самооцеnкаsi shunchalik pastki man zo'r xonandaman deb o'ylaydi tushunarli ho'p uh, jafar qaysi masalada yoki qaysi sohada gapirishga qo'rqadi cho'chiydi cho'chimaydi uyaladi desangiz javob berardim hop uyaladi uyalishim din haqida ko'p narsani bilaman gapirishga uyalaman chunki kasbim bor ko'pchilik ya muhammad deb to'ylarda ashula aytib yuradi chiqarib tashlagim keladida ichib o'tirganlar bor lyamkalarda kelganlar bor san vatan haqida ashula aytsang ko'zingni oldi vatan keladimi keladi nima uchun chiqib e, bayden deb ashula aytmaydi chunki biladi mumkinemas u haqida ashula aytish politikamizga to'g'ri kelmaydi amerika qo'shma shtatlari haqida ashula aytma ga muhamma bir ko'zingni oldiga kelmayaptimi shu odam qanaqa qilib aytyapsan qanaqa qilib ovoz chiqaryapsan qanaqa qilib mikrofon qo'lingda faqat yig'lash kerakku u odam ko'zingni oldiga kelsa soxtalik bu kim man ularni fanatiklar deyman fanatik islom nimadan boshlanadi La ilahe illallah. Doğru. La ne mi? Bilmiydi la sözünü periyon. İlahe lanı koyuyorum. Yivriye saha sana oğluk gitsin kalmasın. İçi de yakışlar ya yamanlar ya Bitti yivriye de Da bok yedin de Bu da yani la ilahe illallah. Periyon. Kaka razı ne etti. Muhammed da on pasretni prorok de Rasulullah demedi, Resulullah demetti. Değil şey Asan kimsan. odam ajratishga man juda ko'p o'ylayman bunarsa deb kimnidir so'kib qo'ysam topib bo'lsa ham kechirim so'rayman o'ylayman balki un любимчик ал sizni bolangizni bittasi so'ksin mahallani buzasiz buyoqqa ke qaysing teging xudoniki ah, bo'lsachi man uni so'kib qo'ygan bo'lsam u любимчикdir balkim shuning uchun kecha bitta kino ko'rganimda ham ee... bitta bir odamga ko'pchi ko'p kub, yaxshilik qilyaptiyu nu no, yaxshilik gaplari achchiq bo'lganligi uchun u odamga ikkinchi odam aytyaptid shu san ангелsan deyapti bu odam aytyapti man angel emasman просто e, yuzi kir odamman shuning uchun u uyoqda bilinadi o'zi baribir etap borku aka yani bizani bizani dunyomiz uyog'ni vaqti bilan uch kundir uch kunda tugashi kerakdir to'rt kundir balkim biz sekin yuribmizd chunki temp ma'nosini xudoni o'zi ko'rsatib qo'yibdida ona qorni to'qqiz oyda mana shuncha bo'ladi bola hech narsadan agar shu holatda tug'ilgandan keyin ham o'sa вбще dinozavr bo'ladi shuning uchun buyog'da sekinmi vaqt o'sha o'ylash kerak так buyoq sekinmi aha kto нас создает русча ruscha bo'lsa ham o'zbekcha bo'lsa ham shuning uchun hmm. e, maskaligilar musulmonmisiz alhamdulillah deydi qiz man aytganmanku қизларга yana bir marta aytaman aziz qizlar o'zlaringizni boshlaringizga balo olib kelmanglar agar rasmlaringiz mana bunaqalar mana bunaqalar bu mana mana shu rasmga siz bundaq tushgan rasmga tegmang manga degan narsa tushadimi tushmaydida qaramang это же вызывает ko'p вызывающий narsala главныйда alhamdulillah san o'zingga noto'g'ri qilyapsan shu turishimga a xudoga shukur deyapsan san ana shu turishingga xudoga shukur deganing uchun javob berasan a san o'sha so'zni o'rniga astag'firulloh deb yoz zato ko'rgan odam iy astag'firulloh deb yozibdi desa зато san astag'firulloh degani bu pushaymondaman shu holatimdan alhamdulillah degani bu ho'p bir qiz musulmon dinini qabul qilmoqchi bo'lsa o'ris qiz мам я хочу быть исламкой я все прочитал где муслим вот мусульманка desa alhamdulillah она ж говорит alhamdulillah lab qilingan qosh ko'z qilingan mana qarang mana o'zi hayron qolaman dom domini pastida bog'cha pastga tushib bolasini bog'chadan olib qaytib uyga kirish kerak bir soat bo'yanib chiqadi tillalarini taqib chiqadi nima sandan buyuk inson yo'qmi bu dunyoda yo san muslimni shunaqa ko'rsatmoqchimisan o'zingga yoki musulmon ayollar bir safga saflansin desa hadicha onamiz yonida turishga san shunaqa duxing shuni ko'rinishing ham to'g'ri kelmayaptiku shuning uchun не надо портить слово islam alhamdulillahni boshiga nasibda nasib alhamdulillah mandan so'rasa musulmonmisan desa inshaalloh nasib musulmonman deyman ha deyolmaymanda o'zi biladi ha deyish uchun man aka ha deyish uchun uyalayotganim uyalayotgan joy borku an a ana shu joyda ana shu knopka buzilgan ko'pchilikda olib tashlangan hozirgi tug'ilayotgan yangi versiyalarni knopkasini o'zi yo'q qani kalimani kalimaaychi bilasanmi bilasanmi ha yana dada перевод nima ishing bo'lmasin yodladingmi bo'lib ketganda a bu qasam xudoga создательga telefon buzildi apfon applega boriladi samsungga olib bormaysizku yo boshqaga olib bormaysiz xuddi shunday kasal odamni военный gosпитalga olib bormaysizku doktorga ko'rsatasiz xuddi shunday odam ichki dunyosi miyasi buzilib qolganda ko'pchilik juda ko'pchilik buzilib bo'lgan o'shani tushunmasa yordam ber deyish kerakda sanku ты же меня создал я не понимаю что у меня внутри в голове masjidlarimiz gapirish kerak shuni man kirdim bitta macjitda yozilgan qarang masjidga kirilishda işte o'qiladigan duo deb yozilgan kiril harflari bilan pastida e, arab tilida bir narsa bir narsa bir narsa bu narsa o'qishni bilmayman arab uni pastida uchinchi qator arab tilini arab tilida yozilgan narsa al bir narsa bir narsa vahiy al fa -um, deb tugagan uni kirill tilida yozgan qarab turibman mana mana shunaqa ko'rsatish kerak emas perevodi yo'qda o'sha yerda nima degani u o'zi ham qiziqmayapti odamlar подожди nima degani bu nima deb kiray balkim xudo masjidga kiryapman o'zing qabul et namozimni degan so'z oddiy so'zni perevodidir balkim aka qayerga qaramasangiz arabcha arabchani kirilchasi arabcha arabchani kirilchasi ma'no yo'q bismillah bismillah degan so'z mana ma'nosini mano, ko'pchilik tushunmaydi любой non bismillah aka nima deding nima deding hozir olim o'qib ok, chiqqan qonunlarni полный biladi prokuraturada ishlaydi zo'r bismillahni bilmaydi mana choy bismilla sani именем ллаха bo'ldi choy sizga mana shunaqa qilib turadi yomonlik bermaydi de shunaqa degan asraydi islomda iudeylarda ham shunaqa bisi bismiillah bismi ularda ham shunaqa xristianlarda ham shunaqa asl xristianlar bizada ular negadir biladi перевodini ularda chunki hammasi ruschada keladi imomni oldiga yoki anavi cherkovga keladi bu buyoqda imom turibdi pop bu buyoqda anvi aybini aytadigan nima ish qilib qo'yding desa man palonchini o'ldirdim palonchi qildim pistonchi qildim bo'ldi bo'lmasam borginda ana xudodan so'ra kechirsin qarang chiqadida ruschalab mana bunaqaq o'tirib о господи прости меня я натворила вот так я сделала вот так вот так ты самый великий ты самый простительный ты rohmanir rohim deyapti malik deyaptida endi перевod arab tilida zato chiqib ketganida ham ochiq chiqib ketadi ba'zilar bor ko'raman yig'lab o'tirgan bo'ladi mana ana shular to'g'ri lekin man tushunmayman качаться qilib zaldan keyin keladi man yoniga shaxsan tushib qoldim mani bekorga tushirmaydi xudo uni yoniga jumada именно o'sha joyga e xudo shuni ko'rishim kerak ekanda deyapmanda jahlim chiqib oyog'ini mana bundaq cahın. qo'yib olgan shunaqa o'qiyapti ko'rsangiz uni u o'qiyotgan joyda uchta odam o'qiydida katta ikki metrli odam ekan kimga ko'rsatyapsan kuchingni olamlar egasiga kerakmi sani muskuling san muskullaring chiqib ketganidan oyog'ingni mana bunday qo'yib emas mana bunaqalar qilib egilib yig'lab o'qishing kerak <laughs> emasmi asli sajda haqiqiy gimnastika emas pres кahatь qilish kerak emas haqiqiy o'shani tushuntirish kerak deb o'ylayman agar tushunmasa aka ular <laughs> bo'linib ketaveradida bittasi e mana bunaqa qilish kerak tasbih ikkinchisi mana buna qilish kerak mundoq emas bundoq qilish kerak yo'q <laughs> ko'payib ketib qoladi agar aslisini bilsa gap mani qo'limda emas oyog'imda emas man keldim t namoz shuk eshikni ochdim на меня смотрит man unga u manga qarab turibdi to'g'ri qil oyog'ing chaproq o'ngroq demaydi u man keldim чтобы eslab uni yaxshi ko'rishimni aytishim kerak mana ko'pchilik odamga ayting qo'rqasanmi xudodan mana sizga savol qo'rqasizmi xudodan qo'rqasiz yaxshi ko'rasizmi xudoni yaxshi ko'rasiz qanaqa qilib aka o'zingiz o'ylab ko'ring ham yaxshi ko'rib ham qo'rqish mumkin yaxshi ko'rganim uchun qo'rqaman aka siz o'zingizdan qo'rqasiz qilmishingizdan qo'rqasiz xudodan qo'rqaman deyish u xudoni qattiq qo'l deb bilishdag gapda uni faqat yaxshi ko'rish kerak mani mani misolim bo'yicha yo'q shu qilmishimizdan qo'rqamiz to'g'ri lekin xudodan qo'rqasanmi desak man yaxshi ko'raman uni faqat yaxshi ko'raman hech qanaqasiga yomonlik kelmaydi xudodan hech qachon yomonlik kelmagan kelmaydi ham shuning uchun я люблю всевышнего я люблю аллах он меня создал eslasam ham kulgim keladi xudoni mana bunaqa xudo ko'rib turibdiku deb eslashdan ko'ra xudoyim ko'rib turibdi malik xudojon shu sho'xlik qilib qo'ydim o'zing kechir deb so'raydiganlar bor yig'lab afsusda so'raydiganlar bor ikkalasi ham man uchun hisob lekin palonchi duoni besh ming marta aytsang kechirarekan desa ketdi chichi qarab qo'yadi to'rt ming sakki yuzta ozgina qoldi chikchi besh mingta o man qildim все vadamda turdim kechir endi san ham kechirish kerak san orasida mundoq qilgansan mundoq qilgansan nechtasi o'tib ketgan hop to'xta allohim mag'fiyli deyapti masalan nima degani da kechir olloh to'xta kim kechir kim u san nima kechirim so'rayapsan undan san unga nima gunoh qilding bunga yomonlik qiladi xudo kechir deydi asalomu alaykum san bundan so'ra kechirimni причем здесь всевышний to'g'rimi aka mana shu uchun man butun yurtimizni hamma yog'ida Şey, hali boshlanmadi endi inshaalloh tug'ilayotganlar zo'r bo'lsin deyman xuddi anavi zo'r moshina minaversa aнглийskiy qo'shiqlar eshitaveradiku shunaqa bo'lsin deyman и qani edi manga ochib berishsa feyk kontrol qiladigan mana qarang mana ko'rsatuvimizni boshida siz manga aytdingiz uh, hali kameralar yoqilmasdan oldin jafar ortiqcha gapirmang men aytgan gaplarni gapiring bo'lmasa qirqib tashlayman degan gapingizni eshitib masalan man hozir ko'p gaplarimni gapirolmay qolyapmanda man unaqa demadiku ana fayk qanaqa qilib shuni ko'ryapsizmi feyk yengilligini qanaqa aka siz javob ham berolmaysz balkim bir xilla xillar ba'zi odamlar haqiqatdan ham qirqib tashlarekan deb o'ylashi ham mumkin man buni yolg'ondan feyk deb gapirdim fayk odamlarga sezish uchun aka shunaqa yengil feyk qarang qanaqa ichiniz birdaniga bundoy nimadir o'tib ketdida ichingizdan волnа o'tib ketdi yoningizdagi operatorni ham ichidan волна qanaqa qilib bunaqa deganimiz yo'qku ana buni aka рули qilmasak juda yomon situatsиiyalarga tushib qolamiz bizani ustimizdan boshliqlar idiotlar keladi vatan sevadiganlar emas bir kishini ushlasa akamku ukam gai ushladi gaini ishi ushlashku talonigiz bormi t bo bormi boshqangiz bormi san qilmayapsanmi navar ho'p ushladi erkakmisan turh gaplash mayli pora berma mayli ehson deb ham berma mayli aka bolalaringizga deb man наоборот ko'pchilik odam hozir shtraf to'lagandan ko'ra jon aka kechiring deb chiroyli qilib ketishga harakat qiladi lekin nima deysan osilib o'z formadagi ham gai moshinani ichidagi ham gai anaqa o'zbek formadagi ham o'zbek moshinani ichidagi ham o'zbek lekin ikkalasi bir biriga shunaqa dushman aka hozir man juda sezdim mana sakkizdan keyin yopiladi degan qonunlar chiqyapti yana qanaqadir qonunlar konunla chiqyaptiku qonunlarni ko'rsangiz aka ko'p kub ko'pisi mana maslahat beryapti qonunlar palatasi o'ylab chiqyaptimi formadagi insonlar bilan grajdanskiy insonlar aka bir biri bilan kelishishi juda og'irlashyapti judayam bir biriga dushman bo'lib qolyapti man aytyapman sakkizdan keyin shunaqa qildim endi o'n beshta akam sakkizda ovqatimni olib kelib berdi turing deyapti kelib tepamda turib olgan aka yutibolig turing deyapman muomalasi ham yaxshi emas man aytyapmank yana bitta xodim bor ekan u o'zini formasiga mos xodim ekan tushunarkan odam mxx milliy xavfsizlik xizmatida xizmatimizda bo'lishi kerak xalqni xizmati chunki mani nalogimdan oylik oladi u yaxshisi bor ekan aka dedim mana shuni uch minutda yeb olaman bilaman qonun bor lekin ichki qonunda ham qaranglar yarim soat uyog'i bu yog'i degan joylari bo'lishi kerak chunki bo'ldim mana uch to'rt minutda turib ketaman tashlab chiqib keting ho'p bo'lmadi aka saboy qilib oldim qonunga quloq solgan holda lekin aytyapman aka sakkizgacha kelgan klientlar заражения bo'lmasdan sakkizdan o'ngacha uch soat o'tirganlar заражения bo'ladimi o'ziz логичны nima deb o'ylayapsiz dedim o'sha xodim aka to'ppa to'g'ri gapiryapsiz yuz foiz bu yerda logika yo'q dedi man aytdim xudoni o'zi ilohim mana butlarigizga значокlarizni звездаarni ko'proq qilib ilohim shu toshkent ministerstvasiga boring <laughs> ilohim siz katta bo'ling ana shu tushunarkansizde va ana shu shunaqa qonunlar ishlab chiqarilishida o'qitinglar ey bir o'ylab ko'raylik unday qilsakmi bundoq qilsakmi yo'q umuman yopish kerak yoki ana shu situatsиyя to'g'ri qilingan sakkizdan keyin yopish to'g'ri bo'lishi mumkin kechasi yurmasin odamlar deb но xalq bilan kelishmay qolyapti ani organ xodimlari a ular organ xodimi man uchun kim bo'lishi kerak nimadir kimdir gapirdimi yevropadaki aka полиsейский полицейскийga qachon ishingiz tushadi doktorga qachon ishingiz tushadi bir joyingiz og'risa masterga qachon ishingiz tushadi moshinangiz buzilsa militsiyaga qachon bizni ishimiz tushishi kerak qachonki biz xavf sezsak lekin tepaga kelib tur deyapman desa uni o'zi ham hali ham bor ikkinchisi baribir xudoga shukur yaxshilari bor men aytyapman akajon milliy xavfsizlik xizmati man ham san'atkorman siz to'yingizga borsam palonchini et desangiz ho'p deymiz yo'q demaymiz xizmatingizni qilamiz gap yo'q любой joyga kirsangiz e aka o'zimizdan o'ting o'ting biza ham qilamiz siz ham bizga qilasiz ana shunaqa ana buni olib tashlash kerak emas kim aytdi san ikkalang san majbur buni qildirishga san majbur bu bolalarim metrodan chiqib kechqurun o'n o'n birda uyga kelyapti turadigan militsiyalar ana shularga rahmat shular turishini o'zi xavfsizlikda to'g'ri lekin odamlar нападат qilyapti ularga xavfsizlik xizmatimiz bizni ishimiz tushishi kerak ularga u безопасностиmizga qaraydigan odamga nimaga sakrashimiz kerak yana telefonlar bilan boshqa bilan tudaban ana shu o'zbek o'zbek balki o'sha nomidadir aka shunaqa deb o'ylayman nomini mana siz ham aytdizku o'zbek ho'p bugun man tuzilgan savollarim ichidagi yakuniy savol g'alati tuyulishi mumkin lekin o'rinli yaqinda mana prezident saylovi bo'ladi jafar kimga ovoz beradi variantim bormi o'zi nomzodlar bilamiz xabaringiz bor endi man tanimagan odamga eshigimni ocholmaymanda demak baribir mana tanishib oldik ko'rdik yomon narsalar bo'lmayapti yaxshiligga bo'lyapti sal atroflarida o'ylab o'ylamasdan ish qiladiganlar boru lekin xudo xohlasa sekin sekin endi endi katta bo'lyaptida u bola mana yangi bobo keldilar boshqatdan boshlandida pitaniyamiz o'zgardi boshqacha ovqat yeyapmiz boshqacha qilyapmiz ba'zi narsal bir narsalar allergiya berib yuborish mumkin ba'zi bir narsalar semirtirib yuborishi mumkin shuning uchun hozir o'zbekiston bir semirib bir ozib bir uyoq bir buyoq bo'lib to o'sha o'zini kerakli darajada yig'ib olmaguncha e, har xil ситуацияga kiradi ну no, agar rozi bo'lsa agar xo'p desak yig' shu komandani аналитический komanda yig'gan uzoqroqni ko'rib biladigan nima nimaga olib kelishini реальный hammaga sinab emasda как крысаlarga o'xshab bitta ikkitasida sinab shu boya aytganimdek feykdan hushyor bo'lib yurishga agar qo'yib qo'yilsa man jon deb ishlardim ну afsuski ishlaganim bilan aka ikki million ikki yarim million oylik kimga yetadi u shuning uchun baribir man kontrakt to'layman chunki u oylik yetmaydi e, boshqa qilaman oylik yetmaydi shuning uchun manga e, лучше уже самим ходом ba'zida o'ylayman e, mayli kutib yashayver o'sha o'n şey, yil bo'lar yigirma yil bo'lar o'sha şey, bolalar keladi baribir qaytib tug'ilib kelib sani boshingda balki ellikga kiramiz oltmishga kiramiz у tezroq bo'lsa zo'r bo'lardi o'zbeklarimizu o'zbek xalqi mehnatdan qaytmaydiku shuning uchun xalqqa mos mentalitetni berish kerak rossiyadan olib yevropadan olib buyoqqa tiqish uchun birdaniga tiqish kerak uni sal uyog'ini yo'nib buyog'ini o'zini har xil kalitda har xil o'zini joyi bor demak kimga ovoz berasiz boboga mirziyoyev shavkat akaga katta rahmat sizga aniq javob berganingiz uchun jafar xohlasak hohlamasa mana shu nuqtagacha ham savollar berdik javoblar oldik hozir yana ikkinchi blokka o'tamiz ya'ni muxlislar tomonidan berilgan savollarga qisqa mana ma'nodada javob berasiz ee man muxlislardan kelgan savolga tayyorlanib olgunga qadar ijodkor sifatida nima aytib bera olasiz qo'shiqmi xohlasaz qo'shiq xohlasang she'r xohlasa monolog yo'q akajon mani даже instagramda qo'shiqni profilga qo'ymayapman anaqada историяada o'tib ketyapti mani gapim bilan qo'shiq aytishim o'zimga jua qop qora bir narsa bo'lib kelyapti o qo'z biror narsa aytib bering yo'q ko'pchilik mana ashula aytyapti nima gapiryapti shunaqa gaplarni ashula aytsa e bo'lmabdi yaxshi gaplar gapiryotgandingiz shu ashula bir siz aytmaganiniz qoluvdi degan gaplar rostdan ham ikkalasi bir biriga to'g'ri kelmaydi aka qo'shiq aytmaganim ma'qul nima aytib berolasiz shunichun gaplashdik nima aytib bering muxlislar uchun baribir san'atkorsiz siz imom emassiz domla emassiz aka siyosatchimassiz to'g'ri siyosatchiemas н sher bo'lsa ham aytib bera olasizmi yo'q man sher hozir qani man bastakor deganim aktyor deganim xonanda deganim mana shularni man noto'g'ri aytdimmi bunda aka to'g'risini aytaman agar bastakor xonanda aktyor bo'lib ana shuni o'zida qolganimda siz mani chaqirmasdingiz sal tilim achchiqroq bo'lganligi uchun sal haqiqatni ko'proq gapirganim uchun uyoq yoqlarni salgina ozgina ko'ra bilganim uchun chaqirdingiz asli shuning uchun ana shu chaqirganingizga rahmat aka это первый интервью который berayotganim ну mazza qilib gaplashdim dunyo hech narsa aytib berolmaysiz yo'q ma bu bucho'tk tv kanali yakka -ke yakki loyihasi biz suratga olayotgan manzil esishdan charchamaymiz tashkent restorani suhbatimiz davomida biror bir, -bir reklama bo'lishi mumkin bu ham mana shu suhbatni mavjud qilishligi uchun bizga qaysidir ma'noda ko'makdosh bo'layotganlar va ular reklama qilayotgan mahsulotni sizlarga yuz foiz foydali mahsulotlar biz sizlar tomonlardan kelgan savollarga qisqacha ma'noli va lo'nda javoblar e, olishga harakat qilamiz yana bir marta eslatib o'tamiz aktyor pastakor xonanda shaffar kenjayev mehmonimiz savollarni boshlaymiz bobosh jo'rayev o'n yildan keyin O'zbekistonning kelajagini qanday ko'rasiz xalqni yashash tarzi o'zgararmikan o'n yildan keyin meni qarashim bo'yicha juda achinarli holat bu ketishda bu ketishda chunki hali endi formirovatsiya qilyapti hali bir to'xtamga kelgani yo'q har xil tusga kirib o'zgaryapmiz o'zimizni rangimizni topganimizdan keyin bo'lishi mumkin hammasi joy co joyiga tushishi mumkin lekin bu ketishda işte, oho man aytdimku hali konsertlar endi boshlanadi hali kattalar katta bo'lsa an kichkinalar ana o'shanda bo'ladi проблема man savol beraveraman siz kameraga javob beraverasiz <laughs> savol bergan odamga qarab простой каждый день debdi shunaqa profil bor ekan простой каждый день assalomu alaykum shotk tv ijodkorlari shu aktyorga hurmatim juda baland hurmat qilaman jafar aka честный gapiring brat kelinoyimdan qo'rqasiz jonli efirda aytolmaysiz kelinoylarimdan nechta mundoq ko'rsatib nozimjon ukamga salom deb qo'ysangiz bo'ldi debdilar hozir man kelinylarimdan nechta desa nozimjon ukamga salom desam <gülüşmeler> man buni keninyy deb o'ylash mumkin o'sha nechta o'zi bittagina o'zi bitta o'rtoq avvalosi o'rtog'im keyin xotinim qadrimga yetadigani shu boshqalari doğrusu... to'g'risi manga chidolmasa kerak bitta jigarim alyo nozimjon nozimjon privet ma'nosi shundan kelib chiqadiki e, salom aliklar hurmat qilishlarini izhor qilganlaridan keyin e, bugungi kunda san'atkorlarni tutayotgan yo'li ya'ni e, san'atdan e, boshqa yo'lga o'tib ketishayotgani misol uchun farrux soyevni tutgan yo'lini juda to'g'ri deb bilaman deb bu holatlarga sizni fikringizni bilishmoqchi odam xohlagan tomoniga o'zgaradi xohlasa u xohlasa bu lekin uh, shou biznesda yuribdimi kinoga tushayotgan payti uni ham chiroyli qilib qo'ygan xohlamayaptimi tushish uni o'zini fikri o'zini свобода выбора chyn, shuning uchun свобода выбора было у farrux zaipova и у других endi o'zi to'g'risini aytsam farrux soyev o'ynaydigan kinoni o'zi ham olinmayapti yana bir odam assalomu alaykum cho'tki tv jamoasi va jafar aka debdilar savol shundan iborat ekanki bugun maxsus chakish joyida chakilmasa jarimalar mavjud lekin internetda faxsh so'zlarni aytib chiqishligiga hech qanaqa jarima mavjud emas bu holatga qanaqa qaraysiz qanaqa fikringiz bor debdilar iltimos eshittiring abduvosid aka siz ham o'z fikringizni bildiring man o'zimni fikrimni jafar akadan keyin bildira qolaman man judayam ko'p bir yilmi ikki yil oldin ham yana bir qaytarib ham gapirganman shuni u yerda biznes sigaret уже mumkinemas deyishyapti ну он тоже bu yoqda nima deydi reklama o'rniga qo'yadi boshqa qiladi chiqib kelaveradi xohlaydimi xohlamaydimi ting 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 internetdan chiqib kelaveradi это biznes это porno biznes hammasini tagida pul turibdi o'shandan pul qilish farqi yo'q kimni bolasi ko'ryapti o'lib ketsa ham mayli ularda bola ham yo'q yo'qlar bolani mehri ham yo'q когда есть бизнес нет людей воще ularda odamlar yo'q ularda faqat pul bor biznes bor tmo tushunarli iltimos shu savolni bering domlani ma'ruzasiga qarshi gapirib video chiqardilar bu nimaga sabab va o'zlarini namoz o'qiydilarmi yo'qmi shuni bildirsinlar ilmiy bilimlari qay darajada shunga turtki bo'lgan narsa nima izoh bersinlar domlani gapini muhokama qilib chiqqanmingiz izoh berarekansiz endi man gapirishim e, musulmanin deb ko'rsatsa kimnidir u endi anaqa bo'lmasin особенно shu e, domlalar e, masjidni imomi darajasidagi odamlar manimcha hey pey qilib gapirib an tikto san avvalosi o'zingni yig'ishtirib olgin san manga qara to'g'ri o'tir qanaqadir bir не то gaplar balkim qirqib telegramlarda tarqalib ketgandir no endi nimaiki boshiga qanaqaki tuhmatlar balolar nimaiki yog'ilsa ham to'g'ri ana endi mani javobimni eshiting deb gapirgan inson baribir boshqa dindagilar ko'zi bilan qarasa ham спокойный ekan o'ziga уравновешенный ekan domla deydida agar urishib tapir tupur artistlarni ham обсуждать qilsa boshqani ham обсуждать qilsa umuman machidga kerak domlaga kerakli bo'lmagan temalarni ham jahongir kim bo'libdi palonchi bo'libdi pistonchi bo'libdi mayli buyoqqa qarab otildi tosh olib qaytarib otish kerak emasda manimcha chunki boshqa baribir bosiq bo'lgan yaxshi chunki dinni bilgan odam anavi bilmaganligi uchun otyapti toshni lekin bilgan odam qaytarib otsa uyat bo'lib qolishi mumkin nima ishimiz bor jahongir otajonov bilan balosi bilan unisi bilan tudasi bilan ularni обсуждать qiladigan darajada chunki hamma gaplarni gapirib bo'lganmizmi endi o'shalarni yig'ishtirib undan ko'ra boya aytganimdek переводlar bilan shug'ullanaylik boya aytganimdek кто создатель o'shalarni tushuntiraylik sanam ledi assalomu alaykum savolim bir ikki uch uchta savol berganlar birdan bering bitta bittami y mayli birdan beravering ho'p hayotingizda o'zingiz olgan cho'qqiga mo'ljalga olgan cho'qqiga yetib bordingizmi yo'q san'at yo'lida debdilar yo'q bormiganoa agar sizga imkon berilsa shou biznesda nimalarni o'zgartirib nimalarni yangia yangilardingiz debdilar akamga aytgan kabinetni ochish niyatim hop uchinchisi ukangiz jasur kenjayev hozir nimalar bilan band ijodni juda yaxshi ko'rardim debdilar suhrob kenjayev bilan adashtir jasur Kenjayev yozib turadi bu yerda suhrob kenjayev bilan adashtirishgan suhrob san'atda emas boshqa biznesda Chunki jasur degan ukangiz yo'q yo'q jo'rabekvon tushunarli rahmat Xo'p, keyingi savolga o'taman shou biznesga qanday kelgan bu maraz debdi mana yo'q narsani o'qiyotganim yo' mandan xafa bo'lmaysiz ha yo'q endi man shou biznesga kelgan paytim bu maraz bo'lmaganda o'zi man nechi yoshda kelganman kachok качок yo eng qizig'i shou biznes deganda nimani tushunyaptilar hozir unisi ham borda ollayor yusupov assalomu alaykum hurmatli boshlovchi jafar kenjayev nega tiktokda hammani so'kib unday qilaman bunday qilaman deydi buni ayollar ham ko'rishi mumkinku bu gaplarni kimga ishonib aytyapti javob uchun oldindan rahmat debdilar ollayor yusupov siz so'kasizmi yo'q aka man tik adashtiryaptilar tik tiktokda unaqa so'kinib chiqmayman man kimni so'kdim m oxirgi marta biza bilan bilamiz so'kkansizku ho'p otabek rustamov savolim shunday shunday iboratki ijodkorlarni siyosatga aralashish to'g'rimi dedilar. agar sizni задевать qiladigan notalari bo'lsa mumkin balki. u siyosat emas-ku, agar o'tirgan joyingizda kimdir kreslongizni orqaga tortaversa siz bundoq qilib qaytarib tortasiz-ku. shunaqa bir narsa endi hammasi yaxshilikga yaxshilik bo'lsin hammamiz o'sha otamiz hozir mirziyoyev bo'lsa otamiz xohlagan farzandlarni bo'lishini xohlaymizda otamizni oilasiga qarashimiz kerak qanaqa русский язычный европизированный цивилизованный o'sha inson <imled> har kuni o'sha yerdan ovqat yeydi har kuni o'sha yerda yurgan o'sha o'sha hammamizni shunaqa bo'lishimizni <imled> xohlaydi u oilada o'zi rus sifat odamlarda aka mana mandan yaxshi bilasiz g'iybat yo'q bir bir gap bo'lsa да boshlandi deydi o'tiraveradi gapirib birdan yo'q bo'lsing gapirma shuni gapirishga arzimaydi deydi ha deydio'shanig uchun boboni oilalari ham bunday qarasangiz ichkarida ja bidir bidir g'iybat qiladigan oila emas agar hammamiz o'sha o'zbeklar hammamiz shunaqa bo'lsak yevropa просто ikki qo'llab помогите deb yuradi bizani mahsulotlarga ham bizani chunki qonimizda borda qayerdadir bir bir milliy bir bir tomchi bo'lsa ham ibn sinoniki sizda alisher navoiyniki unda yana kim biza olimlarni bolalarimizda ziyoda musayeva assalomu alaykum dey ijod to'xtatib qo'ydilar adashmasam ukalari ham ashula aytardilar ikkalalari ham ko'rinmay qolishdi rollaringiz bir biridan zo'r debdilar katta rahmat ijod deganda birinchidan uh, bir yuz ellik ikki yuz dollar har bir chiqishiga uh, har bir qo'yishiga man televideniyalarga unaqa ortiqcha pulim ham yo'q ikkinchidan kerakli odam o'zi ham topib oladi lekin ba'zi bir kanallar xudoga shukur qo'yib turishibdi ba'zi bir qo'shiqlarimizni agar mani maqsadim shu qo'shiqlarimni televideniyalarda bir narsalar bo'lishini istasam man sal bachkanaroq ashula aytishim kerakdi chunki haqiqiy qo'shiqlar unaqa populyarni bo'lmayapti sal bachkana bo'lsa tuftadadan tuftadan bo'lsa tez ko'tarilib ketyapti unaqa qo'shiq qilolmayman fayzulla yusupov o'ttiz yil oldin ayollar orasida shim kiyadiganlar kam edi hozir ko'p o'ttiz yildan keyin sigaret chekadigan ayollar orasida to'qson foizga yetadi shu rostmi rejissyordan iltimos kerakli joyini bering va o'qing debdilar o'qidik berdilar rejissyor shu savoln sizga уже borku ko'p ayo'n yil u yil o'ttiz yildan keyin sigaret chekadigan ayollar ko'payib ketadi o'ttiz foizga yetadi deyaptilar hozir to'qson foiz yo'q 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 o'ttizga bormaydi adashyapsiz уже orqaga qarasangiz to'g'ri vaqt sekin bo'lishi mumkin o'ttiz yil oldin lekin buyog'i u o'ttiz yilingizni olib kelavering man bu yetti sakkizga olib kelavering bu hech narsa emas bo'lib qoladi не только sigaret hozir erkaklarga qayerdan keldingiz так qayerga ketyapsiz u planini ayollar chizib beryapti har bir yurgan yo'lini haliki u sigaret endi xuddi o'sha planni qo'lida sigaret bilan chizadi hech narsa o'zgarmaydi ho'p rasuljon umurzoqov assalomu alaykum jafar aka o'zbekistonda ta'lim vazirligini ham tanqid qiling iltimos maktablarda ilmsizlar dars sifati nol debdi yo'q hozir yaxshi mana shermatov keldi maktabga maktablar bo'yicha boshliq bo'lib ta'lim ministri bo'ldimi zo'r odam kallasi yaxshi odam ana endi yaxshi qarash mumkin chunki e, dunyoni ta'lim bo'yicha olimlarini kitoblarini u odam ham o'qigan ekan shermatov ham o'qigan ekan ana u, u yaxshi ta'lim уjе o'qituvchilar keraklilari уже aka bir <laughs> narsani aytaymi o'qituvchilar <laughs> yaxshi maktabga olib kelayotgan bolalarini olib kelayotgan ota onalar yomon g'irt o'zbekni rusga olib kelyapti uyida ham hech kim ruscha gaplashmaydi olib kelyaptida shu chuyerda o'rganadi deyapti встать сидетьi ham bilmaydi даже lekin o'sha maktabdan o'ris bo'lib chiqib ketarmish ana bu katta xato oldin oldin tushun o'ylasa kerak o'g'lim ruscha gapirsa zo'r odam bo'lib ketadi deb o'ylasa kerak feruza sunnatova oilalari bormi nechta farzandlari bor debdilar oilam bor uchtagina farzand shavkat saymiddinov mani savolim shundan iborat yosh qizlarimiz chet elga ishlashga chiqib ketishyapti shunga fikrlari va javoblari uchun oldindan rahmat debdilar qanaqa qaraysiz bu holatga degan ma'noda gapiryaptia qizlar yosh qizlarimiz ishlashga deb ketib qolib ketyapti знacit bizada yo'qde ish uni nafsiga to'g'ri keladigan ish o'zbekistonda yo'q uni nafsi agar kristiano ronaldoni xotinidaka bo'lish bo'lsa o'zbekistonda unaqa topib bo'lmaydi yevropada topish mumkin shu o'zini qoniqtirish uni maqsadi faqat o'zim zo'r yashay shu kayf qilib millioner bo'lib o'zbekistondagi mahallamdagilar u zo'r odam bo'lib ketibdi deb shu faqat olqishlar kater yeyish ichish diskoteka shu hayotna o'tkazish niyat chunki agar o'sha qizni nafsiga o'zbekiston to'g'ri kelganda edi mana biz yuribmizku tinchgina ko'p qizlarimiz yuribdi yaxshigina bo'lib ba'zilari специально o'zlarini yaxshi deb yurishibdi davud ibragimov assalomu alaykum namoz o'qiydi ekan donlar bilan aytishib yuribdilar aytishmasin baribir kuchi yetmaydi aqli ham yetmaydi o'qib eshittiring debdilar davodga javobiniz e, bular fanatik odamlar ular uchun o'sha bitta domlani gapi to'g'ri ular hech qachon chetdan eshitgan gapini bir analiz qilib to'xtachi bu ham to'g'ri fikr berayotgan bo'lishi mumkin buni gapi e, unchalik qo'pol bo'lmasin domla chunki boshqalarni ko'zi bilan boshqa dinlarni ko'zi bilan bundaq qaralsa bizani poplardan ko'ra mana bu imom juda yumshoq ekan so'kib tashlagan taqdirda ham shunaqa chiroyli tushuntirib berdi chunki allohni taniydida u u baqirmaydi hech qachon nima bo'lgan taqdirda ham razborkalar qilmaydi degan ma'noda gapirdim bu inson uchun u domla aka shunaqa oh, oh, fanatlar borda xudodan keyingi turadigan bir katta bir o'sha kishini gaplari gap u даже ota onasini ham gapini olmaydi shunaqa fanatik odam ekansiz mayli uzr agar sizga yoqmagan bo'lsa rahmat doimiy muxlisimiz bor nargizaxon to'rtta to'qqiz assalomu alaykum aka jafarni o'z xatolarini ko'ra oladimi shuni so'rab bering javob uchun oldindan rahmat debdilar albatta nargizaxon savolr hamma xatolarimni ko'raman va yonimdagilardan iltimos qilib so'rayman kechagi qilig'im haqida bugungi qilmishim kecha palon joyda edim bu yoqda edim bu yoqda nima deysan deb ularni fikrlarini bilishga juda yam harakat qilaman o'zimdan eng ko'p xato qidiradigan odam o'zidan shu man bo'lsam kerak har kuni xato qidiraman assalomu alaykum akamiz juda judayam og'riqli mavzularda tanqid olib chiqadilar bunaqa mavzularni olib chiqishlariga da dard nimadan paydo bo'ladi javob uchun oldindan rahmat debdilar mana shuni o'zim bilmayman aka o'zimdan o'zim uzum. necha yildan keyindir shunaqa gaplarga e'tibor beradigan bo'lib qoldim balkim mani eshitayotgan işte yoshlar balki sizlar ham shu o'ttiz yetti uh, o'ttiz olti yoshdan keyin o'zgarar ekan odam shuni yani, bilib qo'yinglar endi uni ham man o'zgartirganim yo'q o'zimizni tepadagi nastroyhik mundoq nimadir no, burib qo'ygandirda endi shuni ham maqsadi bordir bilmayman o'zim bilmayman qayerdan kelgan buncha gap savol tiktokerlarni tanqid qilasiz lekin nimaga o'zingizni qizingiz tiktokda video olib yuradi mani qizim tiktokdagi uh, sahifasini o'zim ham ko'raman bu yerda hech qanaqa na porno bor na bir ochiq kiyim bor na boshqa narsa bor man bolalarim bilan o'rtoq deyman ular aldamaydi ham ular uchun aldash u mani agar aldasa o'zini o'zi kechir olmaydi не только mani shuning uchun uh, bolalarim ham bo'lishi mumkin sizni ham bolangiz bo'lishi mumkin o'zbekistonda nechta odamni bolasi tiktokda o'tiribdi ho'p hammasi video olyapti lekin yarim yalang'och bor boshqasi bor biznikilar tiktokni o'sha tiktok deb ishlatib ko'rib yurishibdi xuddi televizorda siz porni ham ko'rishingiz mumkin yoki bir badiiy film ham ko'rishingiz mumkin xuddi shunday u tiktok u prilожение qarash shunaqa xullas unga tiktok tok это просто prilоженiye ho'p shahnozaxon savol beryaptilar har bir olib chiqqan mavzuingiz juda judayam to'g'ri mavzular yoqadi lekin biror marta gap eshitganmisiz huquq tartibot organlaridan ta'ziqqa uchraganmisiz debdilar yo'q uchramaganman но kutib yuribman balkim kelib qolishsa o'zi xatlarim ham oldingizga boray degan xatlar yozganman hech kim quloq solmayapti no agar chaqirishsa balkim past endi to'g'ri pastdagi odamlar ushlab olib keladiganlar endi sal anaqaku ular ularda agar bir problema bo'lmasa tepalaridagi odamlarga man o'ylayman mani fikrlarim yoqadi va mani fikrlarimni qanaqadir ma. yo manga yechim yechib berishadi yoki yordam qo'li kerak bo'lsa bemalol yordam beraman vatanimga bu savolni oxiriga olib qo'ying va bering debdilar hop mana beraman savol suhbat davomida siz bilan suhbat qilishga urinib ko'rgan jurnalistni saviyasi qay darajada degan savol beribdilar de. a'lo darajada chunki o'zini e, so'zlarini tiqib tiqib ketadigan anaqalar bord jurnalistlar baribir uni so'zi sizni по lюбому o'sha o'ylayotgan fikrga olib kelib qo'yadi siz odamni yani. yuzidan ko'zidan bilsa bo'ladi nimanidir mazza qilib eshitdingiz nimanidir mani fikrimni bildingiz nimadir gapirsam o'zingizni fikrlaringiz bilan mundoq to'g'ri kelarmikan bu yoglar aylanib ko'pchilikdan intervyu olasiz eskidan taniyman shaxsan manga suhbatdoshim a'lo darajada yoqdi man hozir даже keta ketguncha ham hech narsadan afsus qilmasam kerak chunki man mana buni gapirib qo'ydim mana bu savoliga mana bu savoliga mana bunaqa deordim noto'g'ri tushunmasin degan narsa xayolimda yo'q sizga ming rahmat shunaqa partnyoringizni eshitib savollarni berganingizga hop har doim ko'rsatuvimiz yakunida biz suhbatdoshimizga beradigan savollarimiz bor jafar mana shu intervyuimiz mobaynida sizga berilgan savollar ichida ma'qul kelmagan savol yo'q unaqasi yo'q ho'p eng ma'qul kelgan savol hamma savolingiz ma'qul keldio endi bo'lishi mumkin qaysidir savol слабый qaysidir не слабый но shaxsan sizni kanalingizni ko'radigan odamlar ular ham musofirlar boshqalar o'zbekiston ichida yashaydiganlar savollaringizga ular ham ba'zilari javob topolmay yurgan bo'lsa man o'z fikrimni aytdim yana bir bor aytaman bu shaxsan mani fikrim bu ishni qiling ham demayman majbursiz ham demayman xohlagan ishingizni qiling lekin man shaxsan fikr o'z fikrlarimni aytdim hamma savollaringizga e, aka man shaxsan доволенman savola eayda uydan jafar chiqayotganda boshlovchi bugun menga mana bu savolni bersin degan xayol o'tqazavdinizu lekin man javob bermadim o'sha savolni bermadim sizga ya'ni qaysi savol bo'lishi mumkin edi kutganedizu man bermagan savol bormi yo'q yo'g'i ho'p bugungi kunda o'zbekistonni ichida faoliyat yuritayotgan internetda youtubelarda biron narsa tv degan kanallar bor aynan chu'tki tvn kamchiligi xatosi ma'qul va ma'qul emas holatlardagi holat bormi nima farqi bor boshqa kanallardan sizga sezilgan boshqa kanallardan farqi birinchidan спокойный oioriladi разговор intriga bilan emas обязательно bir narsa sinib ketishi kerak kim bilandir urushish kerak u detskiy anaqa Uh, kanalizni ko'rayotganlar o'zi manimcha statistikasida ham biza tengilar bo'lsa kerak no, ko'proq но без интрига va uh, sizni o'zigizni ovozingizda qanaqadir sehr bor bilmaysizda <laughs> yo, yo, uni yo'q yo'q hammani o'zini diksiyasi bor ovozingizni o'zini diapazoni o'zini sehri uh, har bir berayotgan man sizni ko'rsatuvlaringizni bir ko'rib chiqdimda sizni savolingizni ko'proq eshitgim kelyapti javobdan ko'ra chunki ovozni yoqimliligi тоесть aynan shu savol berishga mosda anaqa svazkagiz balki javobga uncha chiroyli ish emas но siz berayotgan savolingizdagi голосni o'zi приятныйligi ana o'shaning uchun o'zi avvalosi nima ekan bu deb tomosha qilib topganman masalan avvalosi ikkinchidan все открыто hammani o'zini fikri hech kim hech kim bilan urushmaydi и savollaringiz ham unaqa kimnidir rasvo qilishga yoki eng yomon ko'rgan ko'rsatuvim borkan nima birovlarni yomon ko'rgan odamlaring kim deydiku aldama meni unaqaga o'xshab majburlaydigan yo boshqa qiladigan emas я доволен что kelib sizni ko'rsatuvingizda shu gaplarni gapirdim и ichim sal bo'shadi eshitgan odamlar o'ziga xulosa qiladi degan umiddaman ho'p ko'rsatuv yakunida odat tusiga kirgan jafarni va kanalni muxlislariga tilaklaringiz tilaklarim xohlagan ishlaringizni qilinglar kimga nima yoqsa o'shani qilish kerak o'shani qilinglar barakasi e, agar siz yoqmadimi asli qassobsiz lekin stomatologiyada o'qiyapsizmi baribir hech qachon yaxshi stomatolog bo'lolmaysiz chunki siz bu yoqdan bu yoqqa o'tishingizni sababi pul bo'lgan iltimos o'qinglar bizani davolaydigan doktorlar ko'ryapti hozir balkim ko'rmasam hozir tushunmas lekin bolalaringizni katta qilyapsizlar o'zingizni aylanib kelib davolab yo aylanib kelib o'zingizni qamatib yubormasin aylanib kelib o'zingizga noto'g'ri qonunlir qabul qilmasin baribir boshimiz shularga kelib uriladi e, <laughs> hali besh yoshlik olti yoshlik odamlar uyingizda bo'lsa ham iltimos kelajakda yaxshi medik yaxshi jurnalist yaxshi san'atkor yaxshi e, prokuror bo'lishini xohlasangiz yoshligidan xohlagan ishini qilsin boshqa ishga aralashmasin потому что da... yolg'onchi bo'ladi birinchidan ikkinchidan korrupsioner hisoblanadi уже hamma o'zini teatrida o'zini rolini chiroyli o'ynasin boshqa rollarga qo'shilmasin taom rahmat bu jafar kenjayevni qarashlari o'zini shaxsiy fikrlari edi sizniki qanaqa yozinglar qoldiringlar e, bularni bildirgan fikrlariga bularni bugungi jamiyatimizga qarashlariga to'g'rimi noto'g'rimi fikrlarni bildirasizlar albatta ular ham kirib kuzatadilar biz ham ko'ramiz layk va dizlayklarni bosish huquqlari bor bu cho'tki tv kanali yakkama yakka loyihasi biz olayotgan manzil bu mazali taomlar manzili bashkent restorani ismim abduosid keyingi safar yana zo'r mehmon bilan qarshi olamiz sog' salomat bo'linglar